Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli yig'ilish qatnashchilari. Bugungi kunda mana dolzarb masalalar ko'plab, mana shu yangi soliq konsepsiyasini amaliyotga joriy qilish bo'yicha bir qator masalalar yig'ilib qolganda, shu masalalarni hal qilish bo'yicha biz O'zbekiston Respublikasi prezidenti farmonini tayyorlaganmiz, buni muhokamaga qo'yganmiz. Endi shu bilan birga iqtisodiyotning ayrim sektorlarida tadbirkorlik subyektlariga sezilarli miqdorda imtiyoz va preferensiyalar berilgani hisobga olgan holda qo'shilgan qiymat solig'ini hisoblash va to'lashning amaldagi tartibdagi mavjud bo'lgan nomunosibliklar barcha xo'jalik yuritish subyektlari uchun teng sharoitlarni ta'minlashda qo'shilgan qiymat solig'ining to'laqonli zanjirini yaratish va iqtisodiyotning raqobatbardoshligini oshirish imkoniyatini bermaydi. Yana ayrim holatlarda biz imtiyoz berganmiz, masalan o'sha import qilishda, lekin u imtiyoz bergandan keyin ichki bozorga sotganda u to'laqonli qo'shilgan qiymat solig'i bilan tortgandan keyin u imtiyoz o'zini umuman mazmun mohiyatini yo'qotyapti. Shu nuqtai nazardan biz mana shu hujjatni tayyorladik. Endi bu hujjatni asosiy eng asosiy elementlariga men bir to'xtalib o'tmoqchi edim. Yana 2019 yil 1 avgustdan boshlab benzin, dizel yoqilg'isi va gaz yoqilg'i quyish stansiyalari orqali iste'molchilarga sotadigan yuridik shaxslar bu tushumlarni miqdoridan qat'iy nazar qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchilari hisoblanadi. Yana biz mana shu o'tgan 5 oy davomida ko'rdikki, qo'shilgan qiymat solig'i bu nafaqat tushumlarni oshirish, nima, hisob-kitoblarni joyiga qo'yish, hujjatlashtirish, mana shularni tartibga solish uchun ham bir turtki bo'lyapti. Va men o'ylaymanki, mana shu sohada ham hisob-kitoblar tizimi va hujjatlashtirish, bu tovarlarni hisob-kitobni yuritish bo'yicha ham bu normalar bizga yordam beradi. Tovarlarni import qiluvchi tadbirkorlik subyektlari tovarlarni, ishlarni, xizmatlarni sotishdan tushum miqdoridan qat'iy nazar qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchilari hisoblanadi. Bunda tovarlarni birinchi marta import qiluvchi tadbirkorlik subyektlari import shartnomasi tuzilgan oydan keyingi oyning 1 sanasidan boshlab qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchisi sifatida hisobda turishi shart. Ya'ni import qilgandan keyin u o'sha bojxonada qo'shilgan qiymat solig'i va tegishli to'lovlarni amalga oshiradi. Endi ichki bozorga u bemalol hisob-kitob qilish, ya'ni zachot qilish imkoniyatini yaratish kerak. Buning uchun u guvohnoma olish kerak va qo'shilgan qiymat solig'i sifatida ro'yxatdan o'tib o'sha zachot olish kerak. Bir xil holatlarda u qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchisi emas, lekin bojxonada to'lagan, ichkarida uni zachetga olinmaydi. O'shanda tannarxni oshishga olib kelyapti. Ya'ni biz o'sha tartib qonun-qoidalarini aniq bir qilib qo'yamizki, har qanday qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchisi to'ladimi, u guvohnomasi bormi, u zachetga olish kerak. Zachetga olgandan keyin o'sha tovarlarni tannarxni oshishiga oldi olinadi. Endi shu bilan birga yagona yer solig'i to'lovchisi hisoblangan qishloq xo'jaligi tovarlari ishlab chiqaruvchilar ixtiyoriy ravishda qo'shilgan qiymat solig'i to'lashga o'tishi mumkin. Ya'ni bugungi kunda mana fermer bir texnika olib keldi. Texnika olib kelgandan keyin import qilganda u qo'shilgan qiymat solig'i to'laydi. Lekin u yagona yer solig'i bo'lgani uchun u zachetga ololmaydi. Ya'ni uni xarajatlari oshib ketyapti. Shuning uchun biz aytyapmiz, agar sen haqiqatdan shu fermer bo'ladigan bo'lsa, ixtiyoriy ravishdagi qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchisi bo'lsang, uni zachetga olishi mumkin va o'shanga mos ravishda uni xarajatlari qisqarishga olib kelyapti. Bu endi juda ko'plab tadbirkorlar bizga murojaat qilyapti. Shu murojaatlarni hammasini inobatga olib, mana shu qarorga biz o'zini aksini toptirganmiz. Ya'ni bu biz oldingiday o'tirib soliq qo'mitasi yoki moliya vazirligi mutaxassislari o'tirib xohlagancha u qarorni tayyorlash degan narsadan biz voz kechganmiz. Ya'ni har qanday tadbirkorlik subyektida muammo paydo bo'ldimi, u muammolarni biz ro'yxatini qilib uni tez, aniq va ravshan qilib yechish uchun mana shu muammolardan eng kattasini biz bu yerga yirliklarni olib
shu farmonga uni yechish bo'yicha masalalarni kiritganmiz. Endi kalendar yili davomida xizmatlarni realizatsiya qilishdan olgan tushum 100 million so'mdan oshgan, biroq 1 milliarddan ko'p bo'lmagan telekommunikatsiya operatorlari yoki provayderlarga vositachilik xizmatlarini ko'rsatuvchi yakka tadbirkorlar xizmat haqi summasidan 25% stavkada yagona soliq to'lovi to'lash o'tadi. Yana bizga juda ko'plab mana shu muammolarni ko'taryapti tadbirkorlar. Ya'ni o'zi 2.5% biz ustama qo'yganmiz, lekin u tushum 100 milliondan ko'p bo'lgani uchun 4% to'lash kerak. U zararga olib kelyapti. Shuning uchun uni o'sha ustamasidan biz summasidan 25% miqdorda soliq to'lash kerak, qolganini o'zida qolishi kerak degan taksani beramiz. Bu ham o'sha mavjud muammolarni yechimini topish maqsadida buni kiritildi. Endi 2019 yil 1 oktyabrdan boshlab bir qator imtiyozlar bekor qilish ko'zlanyapti. Ya'ni biz bir necha marta ommaviy axborot vositalarida bu yildan boshlab juda ko'plab imtiyozlarni bekor qilamiz deb bir necha marta aytdik. Shu ommaviy axborot vositalari bizdan so'radi. Siz aytyapsiz, lekin qachon bu qabul qilinadi degan savolga mana shu hujjat bilan biz, chunki bu imtiyozlarni bekor qilish oson kechmayapti. Chunki biz har tomonlama uni o'rganib, umuman aholiga, korxona tashkilotlariga qanday ta'sir bo'ladi, narx-navoga, umuman iqtisodiyotimiz rivojlanishiga buni to'liq hisob-kitob qilib, tahlil qilib, agar biz bermaydigan bo'lsak, ertaga bizdan bu islohotlarni amalga oshirishda bizning bitta maqsadimiz bor. Islohotlarni amalga oshirishda hech qanaqasiga umuman aholimiz bundan zarar ko'rishi kerak emas. Mana shu nuqtai nazardan biz bularni har tomonlama mana shu balansga solib, birinchi navbatda ishlab chiqaruvchilarni qo'llab-quvvatlash, ish o'rinlarini yaratish va o'zimizni ishlab chiqargan mahsulotni raqobatbardoshlik, nafaqat ichki bozorda, tashqi bozorda ham shuni raqobatbardoshlikni ta'minlaydigan bir qator imtiyozlarni biz 1 oktyabrdan boshlab bekor qilamiz. Ya'ni asbest, ko'mir, yog'och materiallari, yog'och va undan tayyorlangan buyumlar, uglevodorodlar xomashyosi bu qo'shilgan qiymat solig'idan ozod qilinadi. Ya'ni ozod qilish bekor qilinyapti. Ya'ni hozir bugungi kunda qo'shilgan qiymat solig'i to'lamayapti, ya'ni import qilyapti, ya'ni o'zimizda ko'mir ishlab chiqaryapti, asbest ishlab chiqaryapti va bir qator mahsulotlar chiqaryapti. O'zimizda chiqarganlar u qo'shilgan qiymat solig'i to'layapti, import qilganda ayrim odatlar to'lamayapti. Shuning uchun bir xil shart sharoitda, ya'ni import bo'ladimi, ichki bozorda bo'ladimi, bir xil sharoit yaratish maqsadida nima qilyapti. Xuddi shunday, bu yerda soya donaga kungaboqar va kunjut urug'lari, moyli xomashyo va shakar xomashyosi. Bular ham 1 oktyabrdan boshlab qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchi hisoblanadi. Qishloq xo'jalik texnikasi, avtotransport vositalari, avtotransport vositasidan ishlab chiqarishda foydalanilgan butlovchi buyumlar, materiallar va texnologik asbob-uskunalar. Bular ham o'sha bugungi kunda qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchi masada endi 1 oktyabrdan boshlab qo'shilgan qiymat solig'i to'laydi. Yuridik shaxslarning tijorat banklariga joylashtirilgan mablag'lardan foiz ko'rinishida olingan to'lov manbai foyda solig'idan ozod qilish bo'yicha imtiyozlar ham bekor qilinadi. Yana umuman bu ham o'sha banklarda bugungi kunda bir qator imtiyozlar berilgandi. Endi bu ular ham o'sha foyda solig'ini to'lashga o'tadilar. Qo'shilgan qiymat solig'ining to'laqonli zanjirini yaratish va barcha xo'jalik yurituvchi subyektlar uchun teng sharoitlarni ta'minlash maqsadida 2019 yil 1 oktyabrdan boshlab o'zi ishlab chiqargan qishloq xo'jalik mahsulotlariga va O'zbekiston Respublikasi ishlab chiqargan oziq-ovqat mahsulotlariga nisbatan belgilangan qo'shilgan qiymat solig'i bo'yicha imtiyozlar bekor qilinadi. Endi bu juda muhokamalar ko'p bo'ldi. Biz Jahon bankining mutaxassislarini ham chaqirib, ulardan ham so'radik, umuman qishloq xo'jaligi bo'yicha qanday qilinsa to'g'ri bo'ladi. Endi ular aytayapti, agar haqiqatdan qishloq xo'jaligini rivojlantirish niyatda bo'lsa, xohishlaring bo'lsa, bu tizimda qo'shilgan qiymat solig'ini kiritsangizlar, o'shanda u rivojlanadi, deyapti. Chunki juda ko'plab u qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtiryapti, ularni hammasini qo'shilgan qiymat solig'i bilan olyapti xarajatlarda qilinadigan xarajatlar. U hammasi borib qarajatlarga borib o'tiribdi. Zachetga oladigan narsasi yo'q.
Sotayotganda u sotib oladiganlar uni zachetka olmagani uchun u o'sha sotib oladiganlarga og'irlik tushyapti, ularni bo'yniga tushyapti. Shuning uchun mana shu tizimni biz ularni eshitdik, ularni taklarini olib, mana shularni biz harakat qildik shu farmonga aksiya ettirishga. 2019-yil yanvar oyidan avgust oyigacha 1 milliard so'mdan ortiq pul aylanmasi yoki 50 gektardan ortiq qishloq xo'jalik mulkiga mo'ljallangan yer maydonlariga ega bo'lgan yagona yer soliq to'lovchilari qo'shilgan qiymat soliq to'lovchisi hisoblanadilar va belgilangan tartibda qo'shilgan qiymat soliq to'lovchisi sifatida ro'yxatdan o'tish shart. Bunda 2019-1 oktyabrdan boshlab belgilangan pul aylanmasi chegara darajasi yetgan yagona yer solig'i to'lovchilar ushbu darajaga erishgan oydan keyingi oyning 1-sanasidan boshlab qo'shilgan qiymat solig'ini to'lashga o'tadilar. Endi bu yerda ham xuddi shunday o'sha paxta bo'ladimi, g'alla bo'ladimi? Shu fermerlarda bugunda faqat yagona yer soliq to'lardi. Biz mana shu narxlarni o'rnatganda ularni paxtani yoki o'sha qishloq xo'jalik mahsulotlarini davlat xaridlarini nima qilganda qo'shilgan qiymat solig'i bilan qo'shilgan qiymat solig'i masalan tariflar shakllanadi, lekin qo'shilgan qiymat solig'i bo'lmagani uchun ular hamma xarajatlarni o'sha qilingan o'sha qo'shilgan qiymat solig'ini qilingan xarajatlarda o'sha material bo'ladimi, xomashyo bo'ladimi, hammasi qo'shilgan qiymat solig'ini hammasini xarajatga olib olardi. Va bu o'z navbatida ularni mahsulotlarini o'sha raqobatbardosh bo'lish uchun bir qator to'sqinlik qilardi. Shuning uchun bu yerda ham biz bularni o'sha 1 milliarddan ortiq bo'lgan fermerlarni va o'sha 50 gektardan ortiq bo'lgan fermerlarni bu yerda biz fermer deyamiz. Kim mahsulot yetishtirsa, shular qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchisi bo'ladi. Endi paxta xomashyosini ishlab chiqaruvchilar 2019-yil hosildan boshlab qo'shilgan qiymat solig'ini to'lashga o'tadilar. Bunda ularga 2019-yilda paxta xomashyosi yetishtirish uchun ishlatilgan va 2018-yil 1 oktyabrdan keyin haqiqatda olingan tovarlar uchun to'langan qo'shilgan qiymat solig'i summasini hisobga olish huquqini beradi. Xuddi shunday mana paxta yetishtirdi ham juda ko'plab o'sha to'qimachilik bilan paxta sanoat, fermer orasida juda ko'p masalalar turadi. Qaysidir yili uni NDSni asobajon qildik. To'qimachilik umuman yomon holatga keldi, yana yomon ahvoli nima qildi? Qo'shilgan qiymatini, solig'ini qo'ysak, u paxta sanoat tizimi, chunki fermerdan sotib oladi, qo'shilgan qiymat solig'isiz, paxta sanoat ahvoli og'ir bo'ladi. Shuning uchun mana shu zanjirni umuman fermer, paxtani qayta ishlovchi, to'qimachilik korxonalari to'laqonli bir me'yorda ishlash uchun biz mana shu tizimni joriy qilish nafaqat bizni taklifimiz, umuman mana shu xalqaro ekspertlar ham buni qo'llab-quvvatlaydiki, shu boshidan oxirgacha bir xil zanjir bo'lsagina o'sha korxonalar stabil barqaror ishlaydi. Qaysidirda bittasida agar ozod qilsangizlar, u qaysidir bir ikkinchi korxonaga ta'sir qiladi. Shuning uchun biz klaster tizimi, mana masalan, qaysidir yili biz o'sha qo'shilgan qiymat solig'ini paxtadan ozod qildik. Tekstilni korxonalari juda ko'plab tekstil korxonalari zarar bilan ishladi, to'xtab qoldi. Mana shu holatlar ham bo'lgan, holatlar bo'lgan 2-3 yil oldin. Shuning uchun mana shu o'sha to'qimachilik korxonalari, paxtani qayta ishlash va umuman fermerlar bu tizim, umuman klaster tizimi barqaror ishlash uchun boshidan oxirigacha usiy pochka bo'lmasa, ya'ni zanjir agar bo'lmaydigan bo'lsa, u qaysidir bir korxonaga, qaysidir bir sohaga ta'sirini o'tkazmay qolmaydi. Endi O'zbekiston Respublikasi Davlat soliq qo'mitasi tomonidan fermer xo'jaliklariga buxgalteriya hisobotini yuritish bo'yicha xizmatlar ko'rsatish uchun maxsus dastur mahsulot ishlab chiqariladigan ma'lumotlar uchun qabul qilinsin deyilyapti. Endi haqiqatan biz ko'ryapmiz, juda ko'plab korxona tashkilotlarida hisob-kitoblar darajasi juda past. Ya'ni to'g'ri ayrim yirik korxonalar uni buxgalteriyani hisob-kitoblar joyiga qo'ygan. Lekin bizda hozir 40 mingdan yuqori, 40 mingdan ortiq qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchilarda undan 50%dan ko'proqga u na buxgalteri bor yoki na u tovarlarni kirim qiladi. Bizda juda ko'p masalalarni keltirib chiqaradi. Biz buni sekin-sekin o'rganyapmiz. Lekin hozir qishloq xo'jaligida 70 mingdan ortiq fermerlar bor. Biz ularga ham endi o'sha buxgalteriyasini yuritish, hisob-kitoblarni joy-joyga qo'yish, uni shot fakturalardan rasmiylashtirish
bo'yicha biz ishni boshlaganmiz. Men o'ylaymanki, buni shu yil oxirigacha to'liq hammasini barchasini joyiga qo'yib, biz buxgalterlarni tayyorlab, hisob-kitoblarni joyiga qo'yishga biz yordam beramiz. Hamma qo'limizdan kelgan imkoniyatlarni hammasini amalga oshiramiz. Endi bu yerda endi haqiqatan yana bir masala, mana shu paxta xomashyosi bo'yicha Moliya vazirligi narxlarini belgilaydi. Shu narxlardan kelib chiqqanda o'sha qo'shilgan qiymat solig'i bo'yicha narxlarni qayta shakllantirib kirish kerak, chunki fermerlar umuman u zarar ko'rmasligi shu nuqtada bu yerda topshiriq beryapti, o'sha narxlarni qayta ko'rib chiqib tasdiqlash bo'yicha ham topshiriq berilgan. Endi shu bilan birga mana mahalliy davlat hokimiyat organlariga yuridik shaxslarning mol-mulkiga solinadigan soliq, yuridik shaxslardan olinadigan yer solig'i va yagona yer solig'i to'lov muddatini 24 oygacha muddatga kechiktirish vakolati ularning mazkur soliq bo'yicha imtiyoz berish huquqini bekor qilgan holda berilsin. Yana bugunda umuman mana shu mahalliy soliqlarni bo'yicha imtiyozlar mahalliy hokimliklarga berilgan, mana shuni bu farmon bilan ularni aniq qancha muddatga kechiktirish va huquqi berilyapti. Endi soliq to'lovlari muddatini kechiktirish, soliq qarzdorligi bo'yicha belgilangan penya miqdori foizlari undirish sharti O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tomonidan belgilangan tartibda berilishi nazarda tutilgan. Endi buni biz alohida Moliya vazirligi, Soliq qo'mitasi biz o'tirib buni tartibini ishlab chiqamiz. Yana umuman qanday qilib penya miqdorlarini hisoblab, uni undirish umuman bo'yicha o'sha tartiblarni qayta ko'rib chiqib ishlab chiqamiz. Endi shu bilan birga 2019-yil 1-yildan boshlab jismoniy shaxslarning hududda sug'urta faoliyatini amalga oshirishda litsenziyasi bo'lgan yuridik shaxslarga hayotim uzoq muddatli sug'urtalash bo'yicha sug'urta shartimizning har bir amaldagi yili uchun sug'urta mukofotini to'lashga yo'naltiriladigan ish haqi va boshqa daromadlar soliqqa tortilmaydi. Bunda sug'urtalangan shaxsning hayoti uchun sug'urta to'lovlari shartnoma bo'yicha sug'urta muddati boshlangan kundan boshlab kamida 12 oydan keyin amalga oshirilishi shart deb qo'yilgan. Endi bu yerda xabarlar bor, masalan, umuman ayrim holatlarda o'sha daromad solig'ini to'lashda har xil sxemalar bor edi. Shu sxemalarni dan voz kechib hamma barcha fuqarolar daromad solig'ini to'lash kerak, chunki уже biz 12% stavkada belgilab oldik. Bu deyarli barcha dunyodagi eng past stavkani tashkil qiladi. Bu yerda hayot sug'urtasidan boshqa barcha sug'urtalaganda 12 oyning ichida agar pulni qaytarib beradigan bo'lsa, u daromad solig'larini to'lash belgilanadi. Endi tadbirkorlik subyektlariga nisbatan asbob-uskunalar va buyumlar yetkazib berish bo'yicha import shartnomalari yuzasidan muddati o'tgan debitor qarzdor uchun agarda asbob-uskunalar va buyumlar buyumlarini yetkazib berish muddati ularning texnik xususiyatlari va o'ziga xosligidan kelib chiqqan holda 180 kundan ortiq bo'lsa moliyaviy jazo choralari qo'llanmaydi. Yana bunda mana faraz qilinglar, masalan, sement zavod. U sement zavod bitta bir katta asbob-uskuna kerak, uni masalan avans qilib to'laydi. Avans to'lagandan keyin uni o'sha oborudovani bir yil ichida u zavod uni yasaydi. Lekin bizada bugunda 180 kun ichida kelmasa o'sha korxonaga nisbatan jarima qo'llanadi. Yana bizda birinchi o'sha bir oy kelmasa 10%, keyin 20%, keyin 70%, ya'ni 100%gacha jarima qo'llash bu soliq yuklatilganda. Endi biz aytyapmiz, bu korxonani ayblan emas, u yetkazib beruvchiga bog'liq, chunki u texnologik sikli bor, u ulgurmayapti ba'zan o'shani ishlab chiqarishga. U zakaz qilib uzoq vaqtda uni yasash kerak. Mana shu holatlarda biz ularga jarima qo'llash jarima qo'llamaymiz. Yana bu o'sha soliq qo'mitasiga shunaqa beryaptiku vakolat, shu bunaqa korxonalarni sizlar jarima qilmanglar degan normalarni kiritilyapti. Chunki bu ham juda ko'plab o'sha korxona tashkilotlar bizga murojaat qilardi, u texnologiyasi keladimi kelmaydimi, 180 kun ichida kelmasa avtomat 10%, keyin 20% i qolganini 70%, 100%gacha biz jarima qilamiz. Juda ko'plab korxonalar
Buni orqasidan bankrot bo'lib yoki bir moliya holati tang holatga kelgan holatlar ham bo'lgan. Mana shularni bir o'rganib chiqib, bu yerga biz ko'zda tutganmiz. Endi mana shulardan kelib chiqqanda bir qator qo'shimcha o'zgartirishlar kiritilgan. Endi buni men hammasini ilovalarni aytib o'tirishimga menimcha hojat yo'q. Eng asosiy bir shu bir mavjud muammolarni hal qilish bo'yicha mana shu farmonda biz harakat qildik shularni aks ettirishga. Umuman soliq kodeksini amaliyotga joriy qilishda ham bu yordam berish kerak. Mana shu nuqtai nazardan bu qaror farmonni tayyorladik, muhokama qo'ydik. Men o'ylaymanki, juda ko'plab takliflarni biz olamiz, agar nima bo'lsa. Ba'zi savol va takliflarni sanab o'tmoqchi edim, Obidak. Birinchidan, mana hozir siz sanab o'tdingizki, bir qancha yo'nalishlar bo'yicha imtiyozlarni bekor qilish takliflarini berdinglar. Birinchi savolim, bu demak takliflar natijasida qaysi sohalar hali ham imtiyoz bilan qoladi? Ya'ni qaysi takliflarni, qaysi yo'nalishlar bo'yicha imtiyozlarni bekor qilish eshitdik. Lekin qaysilar hali ham imtiyoz bilan foydalanadi? Shu narsalarni sanab o'tsangiz yo'nalishlar. Ikkinchidan, internetda, ijtimoiy tarmoqlarda juda ham hozir soliq tizim masalalari demak muhokama qilinmoqda. Menimcha bu umuman yaxshi xabar. Xususan sizni oldingi bergan press konferensiyangizda demak, mana shu nominal va effektiv stavkalar bo'yicha ozgina muhokama bo'ldi. Shu bo'yicha o'zingizni fikringizni aytsangiz. Xususan qo'shimcha qiymat demak stavkasi, nominal stavkasi 20, lekin effektiv stavkasi 11.5 deb menimcha aytildi. Shunga ekspertlarning fikricha bu bevosita o'sha ilgari ilk bor konsepsiyada taklif qilingan 12% stavkani qoldirish yaxshi emasmikan? Ya'ni qaysidir soha vakillari 20 yoki undan ko'proq to'lashyapti, qaysidir birlari umuman to'lamayapti. Lekin siz hozir imtiyozlarni taklif qildinglar, bekor qilishni taklif qildinglar. Buni natijasida bozor iqtisodiyotimiz, ya'ni shaffoflanish hisobiga balki umuman stavkani tushirgan ma'quldir. O'shanda hamma barobar. O'sha 12mi, 13mi, 14mi, 15 lekin 20 emas, pastroq to'lasa, shuni hisobiga umuman soliq to'lovchilarni soni, hajmi va umuman demak, soliq to'lov bazasi oshishiga olib kelmasmikan? Bu ikkinchi savol. Uchinchi bir fikr, mana o'tgan hafta dunyo bo'yicha mashhur bo'lgan Artur Lafer keldilar O'zbekistonga. Ularni sizlar boshqarib turgan idoralar bilan o'zingizlar bilan shaxsan uchrashganini ham bilamiz. Forumda qatnashganlarda juda ham qiziqarli iborani keltirdilar. Ya'ni iqtisodiyot rivojlanayotganda, ayniqsa o'sib kelayotgan mamlakat sifatida qaysidir sohalarni rivojlantirmoqchi bo'lsangizlar, ularni imtiyoz orqali emas, qo'liga chek yozib beringlar degan iborani ham ishlatdilar. Ya'ni ta'lim sohasi bo'lishi mumkin, mana hozir gaplashib turdik Umidjon bilan. Boshqa qaysidir ekonomikamiz uchun muhim bo'lgan yo'nalishlarga pul berish bevosita, uni shu yo'l orqali rag'batlantirish praktikasini joriy qilish rejasi bormi sizlarda? Va yana bir savol, mana bu bevosita ma'muriy, demak, soliq ma'murchiligi, ya'ni administrirovaniya deganimizda shunga hozir qanaqa baho berardinglar? Ya'ni tadbirkorligi soliqlarni to'lash umuman ma'muriyatligi administrirovaniyasi qiyinmasmi, qiyinmi? Uni soddalashtirish bo'yicha rejalaringiz bor? Va oxirgi kichkina bitta misol, mana Xitoyda yashaganimizda bir narsaga ko'rardikki, soliq to'lashni undashni yumshoq yo'llari, masalan lotereya orqali joriy qilish praktikasini ko'rgandik. Tayvanga borganimizda shunaqa edi, Xitoyda shunaqa, ya'ni restorandan boshlab pulni to'laganingizda cheklarni saqlab, keyin lotereyada qatnashib, ya'ni mana shunaqa yumshoq yo'llar bilan stimul yaratish joriy takliflari bormi sizlarda? Shu qisqacha ozgina fikringizni bilsak, xursand bo'lardik. Rahmat. Rahmat. Birinchi savolingiz, imtiyozlar, qaysi imtiyozlar qoladi? Endi biz birinchi imtiyoz bu dori-darmon bilan bog'liq. Ya'ni biz rosa ko'p o'yladik. Ya'ni bu umuman ijtimoiy ham nima bu sohaga imtiyozlarni bekor qilinishi bu unchalik to'g'ri emas deb biz buni umuman nafaqat biz, umuman biz ham xalqni, umuman boshqa bir mutaxassislarni eshitganmiz. Ular ham aytayapti, dori-darmonga qo'shilgan qiymat solig'i unchalik effekt bermaydi degan narsalarni aytgan. Shuning uchun biz hozir qoldirdik bu imtiyozlarni, ya'ni
dori darmonini umuman boshdan oxirgacha umuman realizatsiya qilishgacha imtiyozlarni qoldirdik. Va shu bilan birga hozircha biz uy joy qurilish bilan bog'liq, ya'ni o'sha aholiga uy joylarni qurish va shu bilan bog'liq bo'lgan imtiyozlarni hozircha qoldirdik. Ya'ni 1-yanvar 2020-yilgacha qoldirdik, lekin biz uni o'rganyapmiz. Ya'ni chunki juda ko'plab yillar davomida aholiga uy joy qurilmagan, uy joy bilan ta'minlanmagan aholi ham ko'p, kam ta'minlangan, umuman o'rta ta'minlanganlar ham, daromadli borlar ham uy joyga ehtiyoj ko'p. Shuning uchun biz buni har xil variantlar hisob-kitoblarni qilib, qanday qilib aholiga u imtiyozlarni bekor qilgandan keyin unga daromadni oshirish kerakda, o'sha ipoteka kredit bo'ladimi, u qanaqa holatda bo'lsa ham uni qo'liga daromadni oshirib uni qoplaydigan mexanizm yaratishimiz kerak. Shuning uchun ayrim imtiyozlarni bekor qilishdan oldin siz aytganidek, masalan, byudjetdan biz qoplab beradigan mexanizmlarni o'ylayapmiz. U qancha turadi byudjetga, biz uni imtiyoz bersak yaxshimi yo imtiyozni to'g'ri, mana Laferon bizga ular bilan gaplashdik, ular bilan ularni ham takliflarini eshitdik. Imtiyoz eng yomon narsa, unga o'sha imtiyozdorga uni pul bersa o'sha u ochiq shaffof bo'ladi degan takliflarni ham berdi. Biz bularni ham o'rayapmiz. Bu nafaqat o'sha Lafer, undan oldin ham biz o'ylayotgandik. Lekin ularni bir balans qilib, qancha biz byudjetdan qoplab berishimiz kerak, qancha u o'zi to'lash kerak degan masalalar biz uchun ozgina vaqt olyapti, vaqt kerak bo'lyapti. Shuning uchun qaysi bir imtiyozlar bizga ozgina bo'lsa ham nima bo'lsa shularni o'tirib o'ylab, uni bekor qilishdan oldin qancha mablag'lar bilan qoplashni biz o'ylayapmiz. Agar biz qoplash imkoniyatiga ega bo'lib mana shuni qila olsak nimasini, ya'ni buni orqasida ham yana korrupsion elementlar bo'lmasi kerakda, yana o'sha kam ta'minlangan boshqalar deb u boshqa bir odamlar pul oladigan bo'lsa, u ham unga ham ishonmaydi aholi. Shuning uchun mana shu bu juda og'ir masalada, masalan, imtiyoz berish osonroq chem pul bergandan ko'ra. Lekin imtiyozni effekti chem pul bergandan ko'ra kamroq. Ya'ni pul bersangiz uni effekti kattaroq. Lekin u pulni berish kimga berishligi u endi to'g'ri bo'lsa yaxshi. Mana shu yerda masalan bizda bir balans qilib, masalan, moliya vazirligi da juda ko'plab muhokama qilindi, iqtisodiyot vazirligi. Shuning uchun bu narsalarni biz yil oxirigacha xudo xolasa tahlil qilib hammasini joy-joyiga qo'yamiz degan umiddamiz. Endi ikkinchisi nominal 20% effektiv stavka. Haqiqatdan biz endi juda ko'p mana mutaxassislarni ham eshityapmiz, masalan, to'g'risi man Yuliy Yusufni ham masalan ko'rmayman, uni ham masalan yozgan nimalarni nima qilyapmiz. Yana bu imtiyozlarni bekor qilib, umuman hamma zanjirni paydo qilib, keyin tushirish kerakmi yoki uni tushirib keyin nima qilish kerakmi degan har xil muhokama bo'lyapti. Endi bizda juda ko'plab masala yig'ilgan. Biz yo'llarni remont qilishimiz kerak. Ya'ni tadbirkorlarga juda transport xarajatlar baland. Ya'ni u soliq baland emas, biz talab qilamiz har bir tovarlarni transport xarajatlar juda baland. Yana yo'llarimizni nima ravon qilishimiz kerak, infrastruktura, suv, ichimlik suv, gaz, elektr energiyasini ta'minlashimiz kerak. U bo'lmasa tadbirkorlikka soliqlarni pasaytirganimizdan foydasi yo'q. Shuning uchun ularni qilish uchun byudjetda mablag' bo'lishi kerak. Shu nuqtai nazardan biz bir hisob-kitoblarni joy-joy qo'yib, mablag'ni, byudjetni barqarorligini ta'minlaylik. Yana hech kim garantiya bermaydiki, u Yulisovga o'xshagan masalan o'tirib hisob-kitob qilib, masalan tushirganda nima beradi umuman iqtisodiyotga. Ya'ni o'sha soliq bazasini kengaytirib, tushumlarni ko'paytiradimi yo'qmi, aniq hisob-kitob yo'qda. Shuning uchun biz birinchi navbatda byudjet barqaror bo'lishi kerak. Usiz iqtisodiyot rivojlanmaydi. Agar u byudjet balans bo'lmasa, defitsit katta bo'lsa, har qanday holatda ham narxlar oshadi, odamlarning daromadi pasayadi, uni real daromadlar oshmaydi. Shu nuqtai nazardan to'g'ri, biz hozir masalan mana shu imtiyozlarni olsak, u effektiv stavka 11.5 emas, masalan 14-15 bo'lishi mumkin. Biz endi o'tirib buni hisob-kitobini qilib, masalan imtiyozni bekor qilgandan keyin agar nima qilsak, byudjetni barqaror qilsak, keyin o'shanga qarab bu o'ylab ko'rish mumkin. Lekin bugungi kundagi O'zbekistonni byudjeti uchun umuman
mablag'lar kerak, iqtisodiyotni rivojlantirish kerak. Chunki muammolarimiz ko'p. Agar muammolar bo'lsa, umuman maktabga hammasi pullik, yoki balansa pullik, yo'llar pullik, boshqa-boshqa bo'lsa, o'shanga qarab uni moslashlar, u hamma pul to'lagandan keyin soliqlar uchun to'lashim kerak degan savol tug'iladi, tabiiy. Shuning uchun bu masalalarni biz yechishimiz kerak. Yechmasak, u tadbirkorlarga soliq stavkasini pasaytirish haqida umuman o'ylab ham ko'rish kerak emas, chunki transport xarajati katta. Umuman infrastrukturadan foydalanish darajasi juda past. Elektr energiya yo'q, yo'q gaz yo'q, yo'q bir suv bilan ta'minlanmagan. U holda u ishlab chiqarishda sebestomsi katta bo'lgandan keyin u soliq ta'siri unga katta bo'lmaydi. Shuning uchun mana shu nuqtai nazardan biz buni to'liq o'rganib, umuman budjet balanslashtirish nuqtai nazardan buni qoldirishni taklif qilamiz. Men bir necha marta bu savollar bo'lyapti. Men mutaxassis sifatida aytayapmanki, bu tushirganimizdan ko'ra umuman effekti umuman o'zgartirmaganda effekti ko'proq bo'ladi. To'g'risi, u juda ko'p investor eng asosiy maqsadi o'sha qo'shilgan qiymat solig'ini vazira qaytarish. Agar biz mana shuni jahon standarti bo'yicha qilsak, har qanday investor uchun bu 20%lik investor hech qanday ta'sir bo'lmaydi. Eng katta muammo o'shani qaytarish. Ya'ni ortiqcha to'lagan bo'lsa, u eksport bo'lsa yoki ichki bozorda bo'ladimi yoki importda bo'ladimi, o'sha ortiqcha to'laganini vaqtida qaytarish. Agar biz shuni vaqtida qaytarib, to'g'ri o'sha korxonalarni hisob-kitobini qilib, zachetni to'g'ri qilib, vaqtiga qaytarib bersak, u korxonalarga tushirgandan ko'ra uni o'sha pulni vaqtiga olgani effekti juda katta bo'ladi. Shuning uchun biz hozir mana soliq kodeksida bugungi kunda masalan ayrim oborudovaniya uchun 12 may oyida masalan zachetga qilish, ayrimlarda 36 oy davomida zachetga olish, ya'ni hisobga olish tartiblar bor. Biz buni ham o'ylaymiz, qanday qilib birdaniga uni zachetga olish. Ya'ni agar uni zachetga oladigan bo'lsa, u o'sha zachetga olganini byudjetdan qaytarib beradi. O'sha qaytarib berganda unga moliyaviy resurs bo'ladi, aylanma mablag' bo'ladi va u bemalol ishlab ketish imkoniyati bo'ladi. Shuning uchun bizlar uchun mutaxassis uchun mana shu ortiqcha to'lovlarni qo'shilgan qiymat solig'i bo'yicha ortiqcha to'langan yoki vazirat endi deymiz yoki ortiqcha to'lov deymiz, shularni qaytarish mexanizmlariga soddalashtirib, har qanday investor o'sha to'lagan endisini ortiqchasini vaqtiga olishini nima qilsak, ular uchun eng katta masala shu. Shuning uchun buni biz joyiga qo'ysak, men o'ylaymanki, u investor uchun ham, korxona tashkilotchi uchun ham juda katta muammo emas. Uni 12% yoki 20%, chunki buni Laferga ham berdik, biz boshqa bir jahon bankdan mutaxassislarga ham berdik. Eng asosiy masala sizlar o'sha vazirat indeksini agar joyiga qo'ysangizlar, investor muammo qilmaydi deydi. Shuning uchun buni o'tirib ko'ryapmiz. O'shandan keyin u stavka haqida gap ketyapti, chunki uni ichidagi mexanizmlarni, umuman ichidagi hisob-kitoblarni bir jahon standartiga keltiradigan tizim agar qiladigan bo'lsak, keyin stavka haqida gapirsa bo'ladi. Lekin ichidagi muammolar ko'p. Buni ko'pchilik bitta stavkaga qarayapti-da, lekin ichida qanday qilib uni hisoblayapti, qanday qilib uni zachetga olyapti, nimani zachetga olyapti, nimani zachetga olmayapti degan savollarga hech kim qaramayapti-da. Shuning uchun biz bilyapmiz, mutaxassis sifatida biz bilyapmiz, mana tadbirkorlar bilan ishlaganda, boshqa yomonda ular hisobot topshirganda ayrim qiyinchiliklarga duchor bo'lyapti. Shu hisobotlarni biz oddiy soddalashtirib, tushunarli bunaqa kamaytirib, ularni nimalarni hisobotlarni sodda oson topshiradigan qilsak, o'shanda bunaqa muammolar bo'lmaydi. Lekin ikkita uchta mutaxassislar faqat chiqib, ommaviy axborotlarda 20-12 qilsak zo'r bo'lardi, boshqa degan bilan hech qachon zo'r bo'lmaydi. Faqat uni ichidagi mexanizmlarni bir qayta ko'rib chiqib, soddalashtirib, osonroq qilinmasa yoki vaqtiga qaytarib bermasa, u bilan hech nima o'zgarmaydi. U agar shu tizim bo'lsa 12% yoki boshqa stavka bo'lsa, u effektiv bo'lmaydi. Shuning uchun biz bularni hammasini muammoni bilamiz, muammoni tahliqlayapmiz. Biz nafaqat o'sha ommaviy axborot, umuman tadbirkorlarni chaqiramiz, ularni ham ishlayapmiz. Ularni ham muammosini hal qilishga harakat qilyapmiz. Endi keyingi ma'murchiligi juda haqiqatdan eng katta bizni masala, umuman soliq qo'mitasini muammosi bu ma'murchilik. Endi to'g'ri, yillar davomida bu ma'murchilik deyarli bo'lmagan desa ham bo'ladi. Masalan, o'zim tan olib aytishim mumkin, chunki
biz umuman soliq organi ham, soliq to'lovchi ham umuman ishonmas bo'lib qolgan. Ya'ni oddiy bir o'sha oladi aboratni 4% hisoblaydi bo'ldi. Lekin tagidagi u hujjatlari u qanaqa hujjat to'ldirish kerak, qanaqa tovarni proxod qilish kerak, qanaqa rasvod qilish kerak, qanaqa shov faktura to'ldirish kerak, umuman hamma narsani esdan chiqarib tashladi. Shuning uchun hozir bizlarga eng og'ir masala bo'lyapti, uni hujjatlashtirib, u tovarlarni kirim qilib, ularni to'g'ri hisobini yuritish. Juda ko'plab masalalar yig'ilib qolgan. Biz oddiy, masalan, soliq to'lovchi hisobotlarni jo'natayotdi elektronni, biz elektronni uni avtomat ravishda qabul qilamiz. Lekin uni ichini hech qachon olib ko'rmagan. Biz uni ichini olib qaraganda qancha muammolar, yo noto'g'ri to'lilgan yoki bir soliq bazasini yashirgan, boshqa qilib. Shuning uchun biz bitta-bitta uni nima qilamiz? U 300 deyarli 400 mingga yaqin soliq to'lovchi. Ular har birini o'tirib tahlil qilish bizaga og'ir, chunki ham mutaxassislarni tayyorlash kerak, ham uni har birini tahlil qilish kerak. Shuning uchun biz hozir mana 5 oy davomida men masalan sizlarga aytishim mumkin, biz 5 oy davomida ham Xalqaro valyuta fondi ham Jahon banki bilan birga ishlayapmiz. Biz ularni iltimos qildikki, bizni mutaxassislar o'qitib bergin. Ya'ni bizning mutaxassislarimiz umuman qanday qilib soliq to'lovchilar muomala qilish kerak? Qanday qilib ular bilan gaplashish kerak? Chunki bizada oddiy gaplashishni ham bilmaydi. Muomala qilishni ham bilmaydi. Shuning uchun ular bizga mana Toshkent shahri, Toshkent viloyatida bir oy davomida 35 ta mutaxassisni o'qitdi. Ya'ni umuman mana shu o'qitish degani bitta xonada emas. O'sha borib soliq to'lovchi bilan o'sha yerda gaplashib, soliq to'lovchida nima muammo bor? Soliq organi qanday qilib muomala qilyapti? Qanday qilib gaplashyapti? Qanday o'zi gaplashish kerak? Shularni joyiga borib, ular bilan o'rgatdi. O'rgatgandan keyin biz o'sha mutaxassislarni yana o'zimizda ham o'sha programma asosida yana 20 tasini o'qitdik, 50 ta bo'ldi bizga. O'sha 50 ta mutaxassislar joyiga chiqib, mana shu soliq to'lovchi bilan gaplashib, bergan hisobotlarini tushuntirib, qayerda kamchilik qilgan, qanaqa muammolar bor, uni borib tushuntirib, nima qilyapti? Ham soliq to'lovchi o'rganyapti, ham soliq organi o'rganyapti. Biz buni umuman biznes hamkor degani u gapiruvchi bo'lsa, lekin amalda qilish juda og'ir. Masalan, biz mana shu Toshkent shahrida mana shu og'ir 2 oy davomida boshida qiyin bo'ldi, lekin hozir sekin-sekin o'rganyapti. Ya'ni qanday qilib ular bilan muomala qilib, o'sha hisobotlarni joy qo'ydi. Biz endi uni o'tgan oyda Farg'ona, Namangan, Andijonda, Vodiyda qildik. Endi keyingi mana iyulda Buxoroda qilmoqchimiz. Yana biz o'zimizni mutaxassislarni o'rgatib, o'sha soliq to'lovchi bilan qanday qilib ishlash kerak, muomala qilib ularning hisobotlarini. Endi lotereya masalasi eng asosiy masala. To'g'ri, biz mana elektron shot fakturani kirdik. Endi onlayn kikim bilan kirdik. Ya'ni onlayn kikim deganda oldin bitta bir apparat qayerdadir tasdiqlanardi, bo'ldi, xohlasang ham shuni xohlasang. Biz hech qanaqasiga ograничение qo'ymayapmiz. U telefon bo'ladimi, planshet bo'ladimi, kompyuter bo'ladimi, eng asosi internet bilan ishlaydigan har qanday vositani KKM deb ta'rif berdik. Shuni kirdik. Nimaga? Hozir ixtiyoriy, masalan, hozir bizda 118 ta o'sha savdo tashkilotlari ixtiyoriy ravishda ulangan. Ya'ni biz ko'rib turamiz, o'sha har bir savdo tashkilotlarida qancha chek beryapti, necha puldan sotyapti, qo'shilgan qiymat solig'ini qanday ko'rsatdi, boshqalar. Endi biz hozir mana endi ularni majburlab, soliq to'lovchilarni majburlab bir narsa qilish juda qiyin. Lekin ularni rag'batlantirsa, nafaqat soliq to'lovchini, u o'sha mahsulotlarni, tovarlarni sotib oladiganlarni rag'batlantirsa, o'zi joyiga qo'yadi. Ya'ni biz aytyapmiz, mana hozir prezident qarorini kiritganmiz, men o'ylayman keyingi hafta chiqadi deb o'ylayman. Endi chunki vazirlik kazina saqlash qilib apparatga berdik. Ya'ni biz bu yerda aytyapmiz, agar chek bersa, o'sha chekni lotereya sifatida o'ynaydigan qilib, ya'ni rag'batlantirish tizimlarini kiritamiz. Ya'ni chunki chek bergandan keyin bizada bazada ko'rinish kerak, o'sha chek to'g'ri haqqoniyligida. Chunki u korxonalardan kelish kerak. O'shanda biz o'sha cheklarni, masalan, har qanday aholi o'sha cheklarni talab qilsa, chunki bunga talab qilmaydi ko'pchilik. U talab qilishi, agar ertaga biz o'sha nomerni lotereya qilib o'ynaydigan bo'lsa, ular o'sha oladi lotereyada yutish mumkin. Bu birinchisi. Ikkinchisi, o'sha cheklarni yig'sa, o'sha qancha summasi ko'p bo'lsa, o'sha summaga yo
ish haqi daromad solig'idan kamaytirish mumkin, yer solig'idan, mulk solig'laridan o'sha summalarga biz kamaytirish mumkin. Buni ham bir rag'batlantiradigan chora sifatida alohida ko'rsatgan. Ya'ni biz hozir nafaqat bu soliq to'lovchilarni jazolab yoki ularni nazorat qilib, borib tekshirib, boshqa qilish emas. Umuman rag'batlantirish mexanizmlarini joriy qilyapmizki, har qanday aholi o'zi nazorat qilsin, umuman soliq to'lovchilarni, soliq organlarini, umuman tizimni nazorat qilsin. Chunki u 11 mingta soliq organlari umuman kim nima qilayotganini hammasi nazorat qilib bo'lmaydi. Lekin agar aholi rag'batlantirib, ular o'zi nazorat qilsa, o'sha masalan o'sha restoranga yoki choyxonaga kirib chekina olsa yoki magazinga borib chekina olsa, o'sha chekkasidan ular o'zi tushumlarini ko'rsatib, soliqlarni to'lasa, o'shani o'zi yetadi bizga. Uning uchun biz rag'batlantirish mexanizmlarini ko'rsatganmiz ma'lumotlarga. Bu keyingi hafta birinchi yilgacha Xudo xohlasa bu qaror chiqadi va o'sha birinchi yildan bizga imkoniyat yaratiladi mana shu rag'batlantirish tizimini bemalol joriy qilish mumkin. Mana shu loyihani eng muhim tomoniga e'tibor berishni so'radim-da, bizlar hali tibbiy qanaqaligi imtiyozlarni yana qoldirdik. Deyarli hamma imtiyozlar soliq kodeksida. Bugun kunda o'zgartirilgani yo'q, chunki bunga o'z kuchida. Faqat bu yerda shunday bir bor aytaman, muhim tomoniga e'tibor berish kerak. O'sha yerga qo'shilgan qiymat solig'ini o'rtadagi uzilishlar oldi oladi. Demak, oxirgi yilgi nimaga iste'molchiga qo'shilgan qiymat ustiga yana qo'shilgan qiymat hisoblanadigan holatlarni oldi oladi. Mana shuni e'tibor berishni so'rayman. Ikkinchi masala soliq stavkasi to'g'risida. Bu juda ko'p haligi nimalarga sabab bo'lgan narsa, muhokamalarga, haligi shu e'tirozga sabab bo'lgan narsa. Bugungi kunda biz iqtisodiyotni mahalliy ishlab chiqaruvchilarni nuqtai nazaridan albatta hisobga olishimiz kerak. Bu narsa chuqur o'rganishni tahlil qilish talab qiladi. Hozir siz aytgan stavkani tushiriladigan bo'lsa, bu degan so'z birdaniga hammadan narxlar oshadi degan so'z emas, chunki bizda haligi chetdan keladigan xalq iste'mol mollari juda ko'p, haligi miqdorni tashkil qilish mumkin. Agar hozir tushiriladigan bo'lsa, chetdan keladiganlarning arzonlashishi hisobiga mahalliy ishlab chiqaruvchilarni juda haligi og'ir ahvolga solib qo'yish mumkin. Shuning uchun bu muhim masalada haligi nima deydi, tezda qaror qabul qilinishi yoki biron bir haligi nima qilishi juda haligi og'ir oqibatlarga olib kelishi mumkin. Yana bitta masalani aytdingiz, bizlarga qator lafermerlarga nimasi ham shu bo'ldiki, imtiyozlardan ko'ra chek bergan ma'qul. Bu narsa qadam qo'yilgan, mana prezidentimiz farmonlari qabul qilingandek, ipoteka bozorini rivojlantirish bo'yicha hammaga bir xil imtiyoz berish kerak emas. Uy joy olishda, uy joyni muhtoj odamlarga manzilli berish kerak. O'sha uchun mana shu uy joy oladiganlarga o'zlariga nima imtiyozni o'rniga o'sha muhtoj odamlarga nimaga qatlangan devosda o'sha haligi nimani mablag'ini o'ziga berish masalasi kiritildi. Bu narsa o'ylaymanki yaxshi natijasini beradi. Alisher Allohovning tushunchasi bitta hozirgi o'qib bergan shu loyihadagi masalalar bo'yicha birinchi asosiy masala taxta, sovxoz qishloq xo'jaligi tovar sifatida savol nimaga paxta bevosita ijtimoiy masalaga ham oid bo'ladi. O'tgan yili majburiy mehnat oldini olish uchun narx ko'tarilgandi paxtaga nisbatan. Endi DDQSni joriy etilishi bilan Vazirlar Mahkamasi tomonidan yana yangi narx belgilanish taklif bildirilyapti. Bu degani ertaga umuman qishloq xo'jaligida paxta va g'alla bilan shug'ullanish o'z aslida fermerlar katta qarzdorligini sababi ham hukumat bilan o'rtada o'sha shartnomalar paxta va g'allani o'rtasidan kelib chiqardi. Bu foydali narsaga aylanadimi qishloq xo'jaligida paxta bilan shug'ullanish ertaga bir samara beradimi kimgadir bunda? Chunki juda ko'p fermerlar paxta va g'allani yetishtirishda manfaatdor emas, ular o'z xohishiga ko'ra istagiga ko'ra yerdan erkin foydalanish manfaatdor bo'ladi. Ertaga paxtaga yana ham kattaroq narx belgilash kerak bo'ladi, ham birinchidan QFSni qoplash uchun, ham ikkinchidan majburiy mehnatdan yana qochish uchun. Bu birinchi masala bo'ladi, chunki 50 gektar va 1 milliard so'm belgilangan bu anaqa qizil chiziq fermerlar uchun juda ham oddiy holat, ko'pchilik 50 gektar bor va juda ham tez 1 milliard chiqarsa bo'ladi. Va ikkinchi masala yana ijtimoiylashib ketyapti. Qurilish mollariga qo'yilayotgan anaqani olib tashlanish imtiyozlarini. Asosiy narsa bu yerda yog'och bor va siz aytayotgan boshqa qurilish materiallari bor. Yog'och bizda chiqmaydi va endi bu yerda aytyapsiz, imtiyoz uy joy masalasi saqlanib qoladi lekin deyapsiz. Oldinglari misol uchun o'zingiz aytib o'tdingiz, jismoniy shaxslar ham uy joy qurganlari bo'lgan. Uy joyini hozir juda ko'pchilik qonuniy vazifalari bor. Birinchi kadastr olayotgan paytda boshqa jismoniy shaxs nomiga rasmiylashtirib, keyin sotayotgan holatlari bor. Juda ko'p soliqdan qochishni qonuniy yo'llardan foydalanyapti hozir shirkatlar, xususiy firmalar. Va shu holatda yana uy joyga imtiyoz saqlab turib, lekin xomashyolarga nisbatan imtiyozlarni olib tashlashi aynan yog'ochga nisbatan qanaqa samara beradi bu ertaga? Bu mantiqsizlik paydo bo'lib qolmaydimi? Uchinchi masala
bu transportga EDS qo'yilish masalasi. GM misol uchun avtotransport degani biz GM tushunaylik, GM ga EDS qo'yildi deylik. Birinchi masala hal qiladi, leasing realizatsiyasini hal qiladi. Leasing bilan sotmoqchi bo'lgan firmalar qiynalayotgandi hozirda. Lekin GM'da bir g'alati xarakterni kuzatib kelamiz ko'p yildan beri. Aksis bo'yicha preferensiya berilsa ham, boshqa preferensiya bersa ham, ko'pkina nasavat qiladi. Ularni valyutani konvertatsiyasini qutildik, budelik, budelik, narx tushirmagan. Bu safar NDS kiritilishi ular narxni oshirishiga sabab bo'ladimi? Chunki monopol xohlaganini qiladi bular. Iste'molchini bilan ular hisoblashmagan bular hech qachon. Yoki bojxona bo'yicha import mashinalarga qo'shimcha olgani tushadimi? Agar bularga NDS tortilsa. Va oxirgi masala qolyapti, shu ta'kidlab o'tganingizda savdo realizatsiyasida qancha bo'lishdan qat'iy nazar import qilingan tovarlarga nisbatan NDS ga tortilishi import qiluvchilarni. Bu yerda anu narsa yo'qolib ketyaptimi shunda demoqchiman. 3 bosqichli UNDS, UNDSgacha bo'lgan 1 milliardda sotadigan yakka tadbirkorlar va 3 milliarddan keyingilar degan 3 bosqichli qilingandi. Shu hozir yo'qolib ketib, demak 1 milliardgacha bo'lgan har qanday tadbirkor ham NDS to'lovchisiga aylanib qolyaptimi? Bu deganda, demak, kengroq o'ylasak, misol uchun magazincha, ozgina kichkina magazincha qilgan odamda ham import tovar ko'p bunda ham. U ham NDS to'lovchisimi kelgan? Shunaqa masalalar paydo bo'lyapti. Shunga izoh bersangiz. Vaqti bo'yicha biz hisob-kitob uzoq qildik. Eng avvalambor NDS qishloq xo'jaligi kirsa, bu hamma yutadi. Fermerdan tortib respublika tugadi. Bu yerda byudjet yutadimi degan savol qo'yish maqsad. Byudjet yutmaydi. Men aytaman nimaga sababi. Avvalambor nima olsa qishloq xo'jaligi. Bu NDSni sotib oladi. O'g'it bo'ladimi, GSM bo'ladimi, xizmat qanaqadir ko'rsatish bo'ladimi, hammasi NDSni qo'shimcha sotib oladi. Shunaqaga keldikki, biz paxtani tan narxida qo'shilgan qiymat solig'i 10%. Taxminan 10% ga teng bo'lib qoldi. Bu degani paxtani narxi 10% ga qimmatlashdi. Ertaga bu narsa paxta qayta ishlash zavodlariga boradi, NDS yo'q. Buni ustiga NDS o'tirib tekstil korxonalariga boradi. Oxirida borib qarasangiz, agar biz paxtaga NDS kiritsak, narxini qayta ko'rib chiqsak, oxiri tekstil korxonalar 1 million yutadi. Bu faqatgina NDS-ni bizni ishlab chiqaruvchiga kiritsak. 345 ming deylik, 350 ming deylik, o'sha 33% bo'lsa, VHDM deydi, 1 million yutadi degan. Bu degani 1 million yutadi degani, bu degani bizani tekstil narsalarimiz yana arzonlashib ketadi tannar. Buni men eksportga olib chiqsam, raqobatdoshligim oshadi. Lekin mana bitta masala buning uchun to'laydi. Kim yordam beradi fermerga degan savol bo'ldi. Biz o'zimizga shu savolni qo'ydik, aytdik. Mana bu yerda gubga yuklatilgan soliq xizmati gubiga fermerlik xizmat ko'rsatish. Endi shu dasturni qayta ishlab chiqib, NDS hisobining kitobini yuritadi. Bu degani fermer endi biladi, qancha o'g'it ishlatdi, nima uchun ishlatdi, qancha texnik ishlatdi, qancha GSM sotib oldi, hamma narsani hisob-kitobni yuritadi. NDS qanaqa qilib o'tirib, qancha chiqqani bo'ladi. Agar bugungi kunda biz paxta narxini taxminiy deylik, 4 million atrofida qo'shgan qiymati bo'layotgan bo'lsa, balki 4.5 million. Balki olsin hammasi hisob-kitob 2 hafta vaqt beriladi. O'zimizga agar qabul qilsa, uni qayta ko'rib chiqib, hisob-kitobini qilib bu narsa fermer yutadi. Pul nuqtai nazaridan tekstil yutadi. Qo'shgan qiymat solig'i kiritilgandan keyin tan narxi kamayadi. Ikkinchi masala buni faraz qilaylik, bu paxta emas. G'alla emas. Bu oddiy o'zimizning biroz deymiz ham, uridimiz ham katta-katta hozir bog'li bor, sektorli bor. Men agar eksportyor bo'lsam, menga davlat qaytarib berish kerak. Butun dunyoda qo'shgan qiymat solig'ini 0 eksport qilsa, davlat qaytarib beradi. Bu degani meni tan narxi uja arzon. Bu logika shuna iboratki, misol uchun kimdir olib chiqib ketayotgan bo'lsa, qo'shgan qiymati 0, o'sha boshqa mamlakatga kirayotgan bo'lsa, o'sha qo'shgan qiymat solig'idan kiradi, o'shanda raqobatdosh bo'la oladi. Lekin biz betdan chiqayotganda 0 berilmasa, endi solig'ni tortmaymiz. Lekin u mahsulot ichida qo'shgan qiymat solig'i o'sha o'tiribdi. Buni olib chiqqaningizdan keyin u yerda raqobatdoshmi degan savolga javob topolmayman. Uni yana raqobatdoshligini oshirish kerak. To'rtta boshqa masala ham bor, lekin avvalambor biz NDSga javob berishimiz NDS bo'lib chiqdi. Ikkinchisi qurilish mollari bo'yicha gapiradigan bo'lsak, nima uchun 1 yanvargacha biz taklif berdik? O'sha bizni qo'llab qo'llab 1 yanvargacha 2020-gacha berdi. Buni hammasini proyektni smetni dokumentatsiyasi tayyor edi qurilish. Bu narsa mayda chiqqan bo'lsa, hammasi PSDS tayyor edi, uzoq qurilish boshlanganda xalqdan o'z puli yig'ilib o'tgan edi. O'shanchimiz aytdiki, 1 yanvar 2020-yilgacha qo'shgan qiymat solig'idan ozod bo'ladi, lekin 2020-yilda boshqacha tartib ishlab chiqadi. Mana bu yerga foydacha aytdilar. Adresni
bo'li targetirovni qilib etiladi. Lekin qo'shimcha qiymat solig'i kiritadi. Agarda bugun biz qurilish mollariga kimdir o'ylasa, NDSdan imtiyoz berildi, o'shancha narxda tushdi degan bir fikr bor xalqimizda. Nafaqat bizda, ko'p mamlakatda shunaqa fikr bor. Lekin shuncha o'rganish o'tkazdi ilmiy olimlar. Agar stavkani kamaytirsangizmi yoki imtiyoz bersangizmi, narxli zo'ri bilan qisqa muddatda pasayishi mumkin. Zo'rini, ataq o'zgarmaydi. Narxi har doim belgilab beradi bozor. Agar bozorda defitsit bo'lsa, bu mahsulot narxi albatta tepaga oshadi. Agar izbitak bo'lsa, narxi pastga tushadi. Buni NDSga bog'liq joyi yo'q. Lekin shu narsa aytish kerakki, kim NDS tushirgan bo'lsa, shu narsani tarixini ko'rsatadi. 60 yil bor NDSga. NDS stavkasini kimdir tushirgan, kimdir buni stavkasini imtiyoz deb bergan. Oxirida ba'zi oqibatda yetishganki, biz buni kamaytiramiz. Narxi kamayadi, odamlar ko'proq talab qiladi, ko'proq talab qilgandan keyin ishlab chiqarish oshadi, odamlar ko'proq ish bilan ta'minlanadi. Ana logikasi mana shunday edi. Afsuski, bu narsaga isbot topilmadi. Uchta mamlakatni ko'rsatishdi bizga, bittasi imtiyoz kiritdi, ikkinchisi imtiyoz kiritmadi. Bitta tovar. Oqibatda narxi bir xil bo'lib qoldi. Kim yutdi degan savolda xalq yutmadi degan javob bo'ldi. To'g'ri, narxi o'zgarmadi. Bu ikkinchi savolingizga javob qurilish materiallari bo'yicha, mollar bo'yicha. Uchinchisi transport, avtoprom bo'yicha. Avvalambor bu bizga transport, bizga endi bu 4 sentimetrda katta bir gigant zavod monopolisti. Turinda kiritgandan keyin u qayta ko'rib chiqish kerak. Polni o'zining logistikasini, transportirovkasini va ichida o'tirgan xarajatlarini. Bu bozor talabi bo'ladi. Biz unga bir ayrim jamoalarda yordam beramiz. Aktsizni bekor qilib beramiz 3% degani. Biz bu o'rni markaga ko'p chiqamiz. Lekin u o'zi 10% ga tan narxini kamaytirishga ona qilish kerak. U tan narxini kamaytirmasa bo'lmaydi. Endi men qo'shimcha qilish mumkin. Mana Andijonga borganimizda tadbirkor ishlab chiqaradi mashinaga zapchas nimalarni. U importdan ko'ra 2-3 barobar arzon narxi. GM olmayapti uni lekin. Nima import qilib kelyapti. Ya'ni ular o'sha narxlarini biz unga imtiyoz berganmiz. Lekin u import qilib olib kelyapti. Ichki bozordagi narxlardan 2-3 barobar qimmat. Shuning uchun ertaga qo'shilgan qiymat solig'i kiritgandan keyin hujjat bo'ladi, shot faktura bo'ladi. Har bir olib kelganini ko'rsatish kerak, narxi, hajmi, boshqalar. Hozir hech qanaqa hujjat yo'q. Kimdan, qayerdan, qancha olib kelyapti, nima qilyapti? Uni hech kim tekshirmaydi. Chunki imtiyoz, u soliqchiga ham kerak emas, chunki uni borib tekshirganimdan soliq to'lamasa nima qilaman uni ko'rib, menga bir tiyinlik foydasi yo'q deydi. Shuning uchun ertaga u qo'shgan qiymat solig'i bo'lgandan keyin har biriga hujjatni ko'rsatish kerak. I bu yoqda o'zimizda ishlab chiqaradiganlar arzon bo'lsa, ertaga savol bo'ladi. Nima uchun o'zimizda arzon ishlab chiqaryapti, nima uchun 2 barobar qimmat bilan importdan olib kelyapsan degan savol tug'iladi. Shuning uchun bu nafaqat masalan qo'shilgan qiymat solig'i bu narx oshadi emas, o'zi shundayga ham narxlik qoradi. Bugungidagi agar sizlar olib qarasangizlar, shuncha imtiyoz bilan berganda qaysi davlatni mashinasidan arzon? Hech qaysi davlatdan. Bu degani qo'shilgan qiymat solig'i uni yana narxini oshiradi degan emas. Shuning uchun biz u unga rag'batbardosh sharoitni ham yaratamiz, masalan uni import bo'yicha qayta ko'rib chiqamiz. Lekin biz umuman har qanday mashina ishlab chiqarish bo'ladimi, boshqa texnika chiqaradimi, rag'batbardosh sharoitni yaratib berishimiz kerak. Chunki u xohlagancha narxini oshirib, xohlagan ishini qilmaslik uchun. Bu siz importni qayta ko'rib chiqasiz degan savolingizga biz uni ham ko'ramiz. Ya'ni biz nima qilib bo'lsa ham O'zbekistonda rag'bat muhitini yaratib berishimiz kerak. Chunki ichki bozorda zavod qurgan, ishlab chiqaryapti, lekin u majbur bozorga sotyapti yoki boshqa joyga sotyapti yoki даже Qirg'iziston, Tojikistonga eksport ham qilyapti. Lekin avtoprom bo'lmayapti. Nima uchun degan savol turibdi. Mana shunga o'xshagan juda ko'plab korxonalar bor. Ulardan olmayapti, shuncha importdan imtiyozlar berganimdan, lekin bu yoqdan olmayapti. U yoqdan import qilib kelyapti. Mana shunga o'xshagan narsalar bu raqobat muhitini yaratish imkoniyati paydo bo'ladi. Bu masalan GM bo'yicha-da, chunki men borib Andijonda o'zim borib bir nechta korxonalar bilan nima qildim? Shu iltimos yordam bering, bizning mahsulotimizni sotib olsin deydi. Mahsulotda unaqa sifati ham, umuman standartlari ham yomon emas, u ham standartdan o'tgan. Hammasi turibdi, osilib turibdi, lekin olmaydi. Nima uchun degan savol turadi. Mana shunga o'xshagan masalalar
Bular yillar davomida o'sha imtiyozlar berilgan, lekin u imtiyozlar maqsadda bir o'sha sohani rivojlantirishga imkoniyat yaratilmagan. Import qilayotgan o'sha savdolovchi har qanday realizatsiyadagi summadan tashqari import to'lovchisi bo'ladi degan. Bo'ladi. Bu birinchi. Birinchi bandida bor bu degani, bizga shu zanjirni yaratishimiz kerak. Ayrimlar tushunib, tushunmasdan qotdi bu narsani. Bu degani, men olib kirmayman deb aytaman. Men qo'shin qimmat sovutiruvchi emasman deb. Lekin boshxonada olib kirayotganda hech kim ishi yo'q. Bavra bu narsani to'lis, qo'shin qimmat sovut. U olib kirayotdi deb o'zini tannarxiga o'tkazdi. Kim birovga sotyapti. U o'tdi deb sotayotganda, u sotayotgan 20% qo'shib sotayotdi. Qo'shilgan qimmat solig o'sha tannarxiga kirgan narsa bo'ldi. Endi bu yerda shunaqa taklif bo'ldiki, shu kim import qilib kelsa, avtomat tarzda qo'shilgan qimmat solig'i bo'ladi. To'lovchisi bo'ladi. Bu degani olib kiradi 100 so'mlik narsani, masalan uchun 20 so'm to'ladi. 100 so'm qolib o'zining tannarxini ko'rsatadi. 20 so'm unga davlat qarzi. Kim u 100 so'mlik narsani 110 so'mdan sotgan bo'lsa, unga 22 so'm qo'shgan qiymat solig'i sanaydi. O'sha farqni ikkisini to'lab qo'yadi. Bu yerda to'lashdan emas, keyingisi o'sha 22 so'mini endi hisobga oladi. Va shu bilan tannarx oshib ketishga olib kelmaydi. Bizda bu bir xil narsalar bor, 3 marta aylanib boradi. Oxiri xar ana iste'molchiga. O'shanda u qo'shilib ketgandan keyin narx oshib ketyapti. Savollar aytilishi bo'ladi. GM bo'yicha biz xalq sifatida, iste'mol sifatida GMdan oldida faqat bitta narsani qilishimiz mumkin, baykot olmaslik, lekin boshqa ilojimiz yo'q, monopolist bo'lganidan o'z aytganingizdek biz uni inkor etishdan qila olmaymiz uni. Masalan, mashinani sotib ola olmayman deya olmaymiz. Qanaqa hozir mexanizm yoki siz richak bor, işte u narxni qayta ko'rib chiqmasligiga kafolat bera oladi. Shu endi eski tortilgandan keyin u ertaga narxni ko'rib chiqmaydi. Qanaqa richak bor? Import tushadimi? Stavkasi inovatsiya mashina sotib olishimiz uchun import narxi sal bojxonada kamaytiriladimi yoki buni bir richagi bormi? Narxni qayta ko'rmasligi uchun kafolat berilar, shu narxda qoladi deganda. Chunki hozir do'z aytib turibsiz, qimmat. Ikkalasini ham bittasi narxi bu monopolist bo'lish uchun narxni deklaratsiya qilinadi. Bunda ko'rib chiqiladi. Bu birinchisi, haqiqatda ikkinchisi u nimada bojxonada. Bojxonada unda ham bunda ham qo'shilgan qiymat solig'i bir xil bo'ladi, hech qanday nimasi bo'lmaydi. Faqat bojxona bojlari bilan aksizlari ko'rib chiqilishi mumkin. Lekin qo'shilgan qiymat solig'i bunda ham bir xil bo'ladi. Hech qanday nimasi bo'lmaydi. Buni kam yo tushirib yo ko'paytirib degan narsa bo'lmaydi. Faqat nimada aksiz bo'lsa, aksiz bilan o'sha boshqaro bojini ko'rib chiqish mumkin. Buni ham hozir biz o'tirib hisob-kitobini qilyapmiz. Ya'ni aholiga narxlarni oshirmaslik nuqtai nazar. Bu o'zgarishlarni tez qabul qilishda juda ham katta qiyinchilik bo'ladi, sababi yaqinda shunaqa holat bo'ldiki, 13-ta buxgalterni o'zimga olish maqsadida intervyu qilgan paytimda ishonsanglar hech qaysi o'tolmadi. Oddiy provodka berdim, juda unaqa qiyinchilik emas. Oddiy provodka berdim, u provodkani tushuntirib bera olmadi. Menga adenesni ko'rsatinglar, ular shotlarni yodlab olgan hammaliga. Adenesni ko'rsatgan, men ko'rsatib beraman deyapti. Ko'rsatganimda ham, ya'ni negizini tushuntirib bera olmayapti. O'sha provodkani nimaga berayotganligini. O'sha 13 ta qatnashchilarning ichida 10 yil nalogiy sistemada ishlagan odamlar ham bo'ldi. Lekin bergan provodkam o'sha mashinani oldi sotdi, bitkiga sotgan paytda qanaqa provodka berasan deb savol berdim. O'sha narsani qilib bera olmadi. Ya'ni bu o'zgarishlar zo'r, lekin soddalashmaganligi hisobiga bu juda ham qiyin o'tadi. Men sizlarning sohangizda emasman, lekin ya'ni boshqaruv sohasida emas, lekin nalog soliq sistema siyosatidan bu yoqdan tashqaridan tadbirkor bo'lib ko'rayotganimda bunga erishish juda ham qiyin. Nega? Sababi aqlli narsani qo'pol qilib aytganda urvini past odamga etilyapti-da, bularni olib chiqib olish uchun juda ham katta qiyinchilik bo'ladi. Aytganimdek, men 13 tani o'sha 5 million, 6 million to'layman deb etilgan o'sha kadrlarni intervyudan o'tkazdim, 13 tasi ham o'ta olmadi. Hech qaysi berayotgan provodkam u zachetga olish yo'lda tursin, oddiy mashinani oldi sotishi bo'yicha provodka berdim, unga javob berish olmayapti. Nega? Chunki kadr masalasi bu. Hozir 50 ta odamni o'qitdim deyapsiz, 400 mingta biznesmen bor deyapsiz, lekin 50 ta odam bilan protsent yaqinlashganda u 0.0001 emas-da даже. Ya'ni aytmoqchimanki, qilinayotgan ideyalar, berilayotgan takliflar zo'rda, lekin javob eshitadigan taraf yo'q. Ya'ni sizlarda hali to'g'ri statistika olishingiz, u bo'yicha asosli yana kelajakda o'zgartirishlar qilishingiz qiyin bo'ladi. Sababi hozir nalogiy sistemasida o'zimni buxgalterlarim ham har gal otchet olgan taqdirimda ham
ashibka qiladi, ya'ni ko'p xato qiladi. Voy baraka topdi. Bunday unaqa qilding, mana bunaqa bo'lish kerak edi desam, sirasi boradi, yana boshqatdan o'zgartirib keladi. Lekin unaqa odam qo'rqinchli, ya'ni ular bilan biznesmenlar ishlamaydi. Ertaga tekshiruvchi kelib qolsa, men nima deb javob beraman deydi. A, hozirgi aytayotgan zakotga olish, bu qilishlarni 90% dan agar undan ko'p bo'lmasa, buxgalterlar bilmaydi. Ya'ni hozir ularni o'qitishi o'ziga 1 yildan oshuv vaqt ketib qoladi. Hozir endi kollektivlarga nisbatan aytaman, hozir 50 ta juda ham kamda agar o'sha darajaga o'qitib olish bo'lsa. Ikkinchi masala soddalashtirish, ya'ni bizga borgan sari soddalashtirish emas, qiyin masalaga olib kelmoqda. Chunki oxiriga 15 yil oladigan bo'lsa, bizda ishlab chiqarish esenga davlatlaridan nega rivojlandi? Sababi oddiy sodda, 5% to'lab qolganiga boshingni og'ritma bo'lgan. Ya'ni buxgalter ham o'shanga o'tirib olgan, tushgan puldan 5% avtomat yechilgan, i o'shan bilan ishlab kelishgan. O'shani hisobiga bizani o'sha Karzinkiga kiramizmi yoki boshqa yerga kiramizmi? Ya'ni lokal mahsulotlarimiz, ya'ni O'zbekistonning mahsulotlarini ishlab chiqarishi oshgan. Ya'ni esenga davlatlariga solishtirib so'ng O'zbekiston hozir birinchi o'rinda turadi ishlab chiqarish bo'yicha. Lekin hozirgi o'tilayotgan sistema, KTSga o'tilayotgan sistema ishlab chiqarishi mana nazdimda rivojlantirishi qiyin. Nega? Sababi hozir import qilib turib siz aytgandek zachetga olish ularga muhim rol o'ynaydi. Ya'ni shaffoflikni yaratadi. Bunga hech ham anaqa shubham yo'q. Shaffoflikka olib keltiriladi. Ammo hozir importni qilib turish ularga arzon tushyapti. Ya'ni chunki import masalasi sirasi aytadi ular. Ya, endi men zachetga olaman, KTS zachetga men 20% keladi, i avtomat ishlayman. Bu ishlab chiqarib kelgan ishchilarni oshirishga mana nazlimda, balkim adashayotgandirman, lekin mana nazlimda bu kamaytiradi. Nega? Qozog'istonda xuddi shunaqa sistema qo'yilgan. Ularda o'shaning uchun ishlab chiqarish sравнительный, to'g'ri, katta ishlab chiqarishlar katta bo'lishi mumkin, lekin O'zbekistondagi emas. Nega? Chunki bizda kichik biznesni katta rivojlantirildi. Bu ikkinchi muammo, ya'ni KTS hozirgi endi o'zingizlarni fikrlaringizni aytsanglar, men eshitsam rosa xursand bo'lardim, lekin mana miyamda hozir shu narsa ishlayaptiki, ya'ni ishlab chiqarishga qattiq ta'sir qiladi. Nafaqat ishlab chiqarishga, xizmat ko'rsatishga ham, agarda rivojlangan davlatlarni oladigan bo'lsa, u yerda, masalan, Amerika bo'ladimi yoki Angliya bo'ladimi, ularni o'zi ishlab chiqarishi juda ham kam. Ular asosan xizmat ko'rsatishga o'tib olgan, sababi xizmat ko'rsatishdan foyda ko'pdi. Ya'ni O'zbekiston sharoitida ham xizmat ko'rsatishga hali rivojlanmagan qirralar juda ham ko'p. Lekin xizmat ko'rsatishda ham hozir 1 milliarddan oshsa, uje KTS to'lasa, bu unga foydali emas. Sababi asosan o'tdi kadrlar rol o'ynaydi. O'tdi mahsuloti asosan uni komandasi bo'ladi xizmat ko'rsatishda. Endi ko'p anaqada xizmat ko'rsatishlarda asosan kadr masalasi katta rol o'ynaganligi bois, butun jahonning standartidan 70-30, ya'ni Amerikada ham 70% xizmat ko'rsatish o'sha VBP, ya'ni GDP deymiz, gross domestic productni asosan keladigan anaqasi xizmat ko'rsatishdan keladi. Sabab ular ishlab chiqarish, ya'ni 20% mashina ishlab chiqaradi, qolgan 10% qolgan, ya'ni boshqa mayda-chuyda ishlab chiqarishligi yo'naltirilgan. Ya'ni xizmat ko'rsatishni biz rivojlantirsa, asosiy maqsadim aytmoqchi bo'lgan maqsadim ishchilarni ish bilan ta'minlash ko'payadi. Hozir naqdda aylanmasi, ya'ni hozir KTS qo'yilyapti. I odamlar shunga o'rganib qolganki, biz endi oldingi davr bilan solishtirsa, odamlar o'zi shunga o'ylangan, KTS chiqdi, xo'p, abrotim aylanishmas ekan, xo'p, 1 milliard qop chiqmasligim kerak ekan, demak nima qilishim kerak? Men naqd aylanmamni ko'paytirishim kerak edi. Hozir nega 20% stavka qo'yib turib, lekin effektivnisida 11% bo'yotganini asosiy sababi ham naqd aylanma ko'pligiga. Men bemalol ayta olaman, bu yerda 50% dan ko'p, даже agar o'sha shotdan aylantirayotgan bo'lsa, masalan, biznesmenlar, qoq yarmi naqd aylanmoqda. To'g'ri, ma'lum bir davrda bu kamayadi, ya'ni shaffoflikni ta'minlash maqsadida. Lekin o'tdi, ular agarda import qotgan bo'lsa, ular baribir borib inkassatsiya qildiradi. Bu narsaga tushunadi. U uje biznesmenlar ham tushunmoqda. Agar menda import qilsam, men zachetga olishim uchun o'sha narsani borib bankka topshiryapti. Lekin ishlab chiqaruvchi butda ishlayotgan odamlar ular uje naqdga ishlayapti. Men xohlasang shu, xohlamasang shu. Xohlasang 20% qimmatga meni shotimga tushir, xohlasang naqd olyapti. Bu degani sizlar 50% kamida 50% biznesi, ya'ni faqat ko'chada aylanadi, davlat korxona boshqarishi qiyin bo'ladi. Asosiy sababi o'sha KTS 20% li yuqori bo'yotganligi, ikkinchisi 12% daromad solig'i qo'yilayotganligi. Ya'ni undan tashqari yana 12% daromad solig'i borligi. 5% dividend u bez problem zo'r qo'yilgan, bemalol odamlar o'sha investor anaqalar korxona tadbirkorlar 5% dan to'lab daromadini chiqarib oladi. Keyin aytib o'tilgandek, insurance bo'yicha aytib o'tganingizdek, bitta fikr sug'urta bo'ldi.
endi men o'zimni tekshirgan korxonalarni aytaman. Insurance asosan sug'urta kompaniyalariga asosan ular lazeyka, ya'ni qonuniy pulni chiqarish, ya'ni oyliklar men bemalol o'sha 100 yil bo'ladimi yoki katta-katta sug'urta kompaniyalari bo'ladimi, ular oyligini korxonada ishchilarni oyligini chiqarish maqsadida ishlatiladi. Aytasiz, hozir 12 oylik, lekin ular 1 oydan keyingiga o'tkazib pulini chiqarib oladi. Sabab chunki birinchidan sug'urta kompaniyasi daromad solig'ini ichidagi bazasiga kiradi. U avtomatik 12% dan ham yutadi, ya'ni daromad solig'ini ichiga kirganligida uni daromad solig'ini kamaytiradi, lekin pulini primerni hozirdan nimamin 7% bo'ldi. Ya'ni sug'urta kompaniyasi bilan dogovor qilasiz, pulingizni chiqarasiz, ular 7% qoladi, qolganini sizga yana qaytarib beradi. A uni ishchilarga oylik tarqatiladi. Men ko'p korxonalarni tekshirganman, i ham daje davlat dogovorlari. Davlat korxonalari ichida unaqa o'zi ko'p. Ya'ni men faqat chastni emas, chastni o'zini aytdim, ixtiyoriy qo'ysa shu bizning salomatimiz. Bu narsa lazeyka ochib berilgan, mana ishlatlaring o'sha paytda. Endi hozir 12% ga tushirildi, balkim boshqacha bo'yotgandir. Men o'zimni tajribamdan o'sha oldin tekshirganimda asosan uni maqsad ishlatilishi sug'urta kompaniyasi odamning hayoti emas, aynan pulni chiqarishdi. Soliqdan qochishdi. Uni qochish ham deb bo'lmaydi. Nega? Soliq to'lamasdan deyiladi. Chunki qonuniy uju mumkin. O'shaning uchun shunaqa o'tkazishadi. Bu shu qo'shni qiymat solig'i bilan bog'liq bo'lgan masala. 1 milliardgacha emas uni. Bu narsada politika nuqtai nazaridan, soliq siyosati bu nuqtai nazaridan. Qo'shin qiymat solig'i kiritilganda u o'sha tsepochka to'g'ri bo'lsa, narxga o'tirmaydi degan. Ammo shu narsani ko'ramizki, mana misol yog'och. Oddiy misol yog'och. Yog'ochimizni so'raydilar. Tamojadan olib kirayotgan narxi bilan fakturni stoimiz, o'sha tamojadan qilayotgan narx bilan fakturni stoimiz 2.5 barobar farq qiladi. Men uni ataylab olib kirayotganimda kam narxni olib kirishga harakat qilaman. Qo'shin qiymat subyekti solig'ini to'lamaydi. Agar ta boshqani to'lasan, keyin menga zachyot kerak emas. Agarda biz buni endi to'lab chiqsak, keyingi tsipochkur so'rayapti, biz aytdi. Agarda men kecha bitta narsani 50 sent olib kirgan bo'lsam, bugun men 1 dollarni olib qo'yib qo'ysam, menga korrekturka qiladimi deydi. Tamojni deydi, korrekturka beramiz deydi. Mana shu o'tgan safar yolg'on gapirgan. Endi ular o'ylayapti, qanaqa qilib shu 50 sentni 1 dollar qilsam ekan? Nima deysiz? Bitta uni keyingizni sotayotgani so'rayapti. A menga zachyoting kerak endi. Sen menga hozir sotib olsam, realni narxdan sotib olsam, menga indeksdan ham berdi tegini. Meni tegini qo'yib beraolmayapti. Bu narsalar sekin buzilyapti. Bu yerda degani soliq organlari ma'murchiligi oshyapti. Kapasitet oshyapti deb, ular sekincha kirgan sari, уже цепочкада o'sha naqd biznes aylanayotgani sekin to'xtayapti. Bu narsaga bu reformalarga butun boshqa mamlakatlar, deylik, dunyoda boshqa mamlakatlar reforma qilayotganda yillar ketdi. Biz jalb qilayotgan xalqaro ekspertlarni muhokama qilganimizda 1-2 yil vaqt kerak deyishdi. Bu narsa joyiga tushib ketadi. Sizlar hozir yugurib shu kichkina do'konning ustiga borib, boshni urib-urib qishloq qila olmaysizlar dedi. Siz katta korxonalarda ishlaydi, yirik korxonalarga yordam beradi. Bu o'zi sekin biznes o'zi to'g'rilab qo'yadi bunda. Bu qila olmaydi deyapti. Lekin sizlar hozir borib buni avtomatni otib tashlaysizlar deyapti. Hech bo'lmasa o'zgarmaydi. Lekin bitta narsa bor, bu nalogovi moral deydi, tax moral. Bitta aytilganki, agar ikkita tadbirkor ishlasa deyapti. Bittasi soliqqa to'lamasa, ikkinchisi to'lasa, to'laganga alam qilish kerak emas, to'lamaganga alam qilish kerak. Butun dunyoda shunaqa. Bizda shu narsa teskari bo'lib. Shu narsani biz ko'proq xalqni ishlashimiz kerak. Mana shu chek, voygirish degani bu nimaga qilinmoqda? Hamma to'lagan, hamma chekini urganda bu narsa kerak emas, bo'ladi. Yoki vichit kerak emas. Bir kashbek deyilarmidi? Kashbek kerak emas. Lekin kashbek nima kerak? Men ishlab chiqaruvchiga yoki sotuvchiga ishonmayman. O'shaning uchun sen nimadir xarid qilsang, men senga kashbekni qaytarib beraman. Lekin sen cheking bo'lish kerak degan ma'noda bildiradi. Endi qo'shimcha mana naqd pul aylanmasi deyilganlikda, ya'ni buni biz qanday qilib nima qilmoqchimiz? Men elektron shot fakturani kirdim. Elektron shot fakturaga endi har qanday import ichki bozorda ishlab chiqaruvchi bo'ldimi, har qanday tovarni elektron shot fakturani afon qilib berish kerak. Endi biz 1-iyundan majburiy faqat alkogol, paraksin tovarlarga 1-iyundan majbur qildik. Endi 1-iyundan boshlab har qanday ishlab chiqaruvchi elektron shot faktura bilan afon qilib chiqarish kerak tovarni. Bo'lgandan keyin u har qanday tovarni elektron shot faktura bilan oldimi? Bizga bazada bo'ladi qancha mahsulotni sotib oldi. Bizga u naqd pulda sotadimi?
plastik karışık da kanakın bölüşünden kandazar o endesini undurup olamız bize. O kursatmasa narengi korkalı, kimden olganın arkalı biz top olalım onu. Çünkü şüphayet geçe o isop top, mazan, o şey şot faktura, prifot, raskotlar bulmadan için bize imkanı yok da onu kamera bulaş. Hazır biz birinci yıldan boyunca tuğla Respublika veçe barca korkanlarına tuğla kamera olalım, elektron şot bulan, şot faktura bulan. İkinci etapta biz kıladırken insanımız Saudi'da online kekeğimden kamera olalım. Bu kengin var. Üçüncüsü, ADNS programımızın tuğluk ulayımız soluk bazası. Yani buhalterlik sobanının tuğluk ulayımız. Bizde bu mecburiyimiz. Biz şuna yıkılalımız ki, soluk tuğluklar eğer bizge ihtiyari rağışta şuna azab olabilmekse, biz ulan tekşirmeyiz. Eğer bir meyliğimizde bizge risk payda olaydı, bu bizden nümandır yaşır yaptı. Zinaçı da bu soluk bazasını kemiyetleri yaptı, nümandır bu. Çünkü mecbur olan tekşiriş ki. Yani soluk tuğluğu buluş gerek. Biz soluk organımla pastayana açacağız ki işlesek, o soluk organı çıkandığınızı tekşiriş. Man kemiyeti tekşirmeydi. Bana şunu anladım, yani bu doğru olsan işmez. Bu ayetçi olsan. Lekin onu kıladırken mütehassıslan dayarlaş gerek. O, mesela mahitmeyim ama şu yıl kullanmış olan. Bu yıl, bir yıl mı, iki yıl mı bizge vakit gerek olarak tayarlaşıyor, mutakasından tayarlaşıyor. Çünkü hakikaten bu soluk organında bu buhalteriyen düşünürken mutakasız yok. Umarım o bor tekşirişken, nemanı tekşirip, kandakalı tekşirişini bilmeydi. Ona tayarlaşmış gerek. Yani biz hazır iyilikte bu pilotunu tayarladık. Şimdi o iyilikte adam yani özge iktidardan tayarlaydı, uçtadan maşlanıp, kin getirip, yani bunların uzunu, uçta, uzun tayarlayan mekanizm tayarlandı. Yani her hafta özge, uşu okuyan bola ikide yana tayarlaydı. Kengi haftası ki yana o uçta buldu mu uçtalası yana ikideden tayarlaydı. Majlamam numanı prosesini koyduk bize. Da, lekin o kançalık sıfatı degen sorgu biz uzumuz numa arkalı numa uzumuz numalar arkalı bahala boram efekt denesli. Yani ulan kaysi bir yaxshi okup tayarlasa şogirdini onge premiya yoki ularni yaxshiroq baho qo'yamiz yoki yaxshiroq baholaymiz yoki moddiy rag'batlantiramiz. Shunga o'xshagan har xil tizimlarni qilyapmiz. Bu endi mezdorondan o'sha Jahon bankini metodikasi bo'yicha qilib boryapmiz. Ya'ni qanday qilib tez qisqa vaqt ichida 6-1 yil ichida biz o'sha soliq tizimidagi xato va hech bo'lmasa yarimizni sivilizatsiyani normal bilimli mutaxassisga aylantirish masalasi turibdi-da bizga. Eng kamda yarimizni o'qishga, kamda 5000 ta agar zo'r mutaxassis bo'lsa, biz o'sha bemalol formasidan siz aytganda buxgalteriyasini hisob tutolmay, mana joyiga qo'yish mumkin. Endi siz aytyapsiz, masalan, biz oxirgi 5 yilda zo'r ham ishlab chiqarishni zo'r bo'ldi, masalan, 5% yoki yagona soliq to'lovchi bo'yicha zo'r bo'ldi deb aytyapsiz. Mojbud qayerdan statistikada bordi. Lekin biz ko'rmayapmiz. Chunki biz ko'ryapmiz, masalan, 2000 dan bugungi kungacha ishchilar soni ko'paydimi, kamaydimi? Bizda talab qilganimizda soliq bazasida soliq umuman jismoniy shaxslar daromad oluvchilar soni kamaygan. Masalan 5000 bo'lsa hozir 4400 gacha kamaygan. Ya'ni bu degani qanchalik bu ishlab chiqarish hajmi yo'qmi, ekonomikadagi to'g'ri bo'lgan yo'qmi? Mayli u teniy ekonomika hisobidan iqtisodiyot bo'lishi mumkin. Lekin bizga rasmiy ishlab qonunda ishlab qonuniy soliq solish bazasini kengaytirish kerak, to'g'rilash kerak. Shuning uchun biz asosiy nimani trendni ko'ryapmizki, mana shu oxirgi yillarda umuman soliq tizimi realni, legalni, masalan, xodimlarni ishlatib, ularga daromad olish bo'yicha noto'g'ri bo'lganini ko'ryapmiz. Chunki soni kamaygan, masalan, 5000 ta bo'lsa 4400 kishi tushgan 10 yil ichida. Bu degani ishlab chiqarish oshsa, ishlab chiqarish hajmi oshsa u daromad paydo bo'lish kerak, odamlarni ishga olish kerak, ishlar soni ko'payish kerak. Lekin buni ko'rmayapmiz. Ofitsialni ko'rmayapsiz. Ofitsialni endi davlat endi rivojlanmoqchi bo'lsa, rasmiy sohani rivojlantirish kerak. Endi masalan mana yangi umuman soliq konsepsiyasi ko'rayotganimizda bizda уже dastlabki mana 5 oy ichida 400 mingdan ortiq уже rasmiy daromad olib, daromad solig'i soni oshdi. Rasmiy soliq organidagi ma'lumotlar bo'yicha-da. Shuning uchun bu degani sekin-sekin odamlar уже daromad olib, soliq solish tizimiga o'tyapti. Bundan keyin ham biz buni nima qilamiz? Bizga eng asosiy soliq organidagi tendensiya bu soliq bazasining kengaytirish va soliq to'lovchilarni legallashtirib, uni to'g'ri ishlashga o'rgatish. Nelegalni bo'ladigan bo'lsa, nelegal ekonomika bo'ladigan bo'lsa, u davlat hech qachon rivojlanmaydi.
Mana shunga ko'proq e'tibor berib, tahlilni ham shunga qarab nima qilamizki, qanday qilib ularni legalni qilib to'g'ri ishlashga o'rgatish. Maqsad shu. Effektivna stavka va всех сопряжённых государств примерно одинаково. Примерно. То есть 50% dan kam, 50% atrofida. Chunki 13,5 million aholi bor-da. Bugunda mayli mana shu legallashtirib ham 4,5 million qildik-da. Bizga agar 6-7 million bo'lsa, bemalol keyin u pensiya jamg'armasi balanslashtirib, umumiy iqtisodiyotni barqaror qilib nima qilsa bo'ladi. Lekin uni oshirish uchun biz to'g'ri yo'nalish berib, to'g'ri nima qilishimiz kerak. Mana shu o'sha SSC o'qigan paytda, qonun jahonni o'rganib chiqqan paytda o'sha yerda ko'rganmizki, o'zlar tajribadan qachonki nalogiy stavka tushsa, byudjet oshganda, qancha nalogga soliqqa stavkasini oshirsa, shuncha ofitsialniy informatsiya kamayadi. Bu уже qanaqadan ko'rilgan, men hech qaysi davlatda endi maksimalni tushirdik. Maksimalni stavkalarni tushirdik. Eng asosiy endi bu yilda shuni rezultatni ko'rishimiz kerak. Qayerda biz bu tushirganimiz, qayerda legal bo'ldi, nimada muammo, buni ko'rib, tahlil qilib, keyin yil oxiri bilan keyin nima qilish kerakligi haqida keyin yana nima qilsa bo'ladi. Chunki rezultat bo'lishi kerak. Chunki oddiy misolda, oddiy misol buxgalteriyani umuman buzib ko'rsatib, endi bilmayman u soliqdan qochish uchun qilayotgan bo'lishi mumkin yoki bilmasdan qilishi mumkin. Juda ko'p holatlar bor, biz ko'ryapmiz uni. Shuning uchun biz ularga imkoniyat beryapmizki, to'g'ri ishlasang, to'g'ri hisobotlarni bersang, biz sizlarni hech qachon tekshirmaymiz. Ya'ni biz segmentatsiya qilib, uni risklarini baholab boradigan tizimga aylantiramiz. U soliq organiga ham soliq to'lovchilar ishlashga ishonish kerak, soliq organi ham soliq to'lovchiga ishonadigan tizimni yaratishimiz kerak. Buning uchun aniq bir strategiyani hozir ishlab chiqamiz. Strategiya bilan boryapmiz. Bu xalqaro valyuta fondi, Jahon banki ular bilan birga ishlayapmiz. Mana hozir 6 oyda hozir 6 marta xalqaro valyuta fondi keldi, 6 marta Jahon banki keldi. Mutaxassislar bilan umuman bu tizimni tubdan yaxshilash kerak. Umuman IKT sistemasini joriy qilib, umuman kompyuter sistemasini nima qilib, bazani to'g'ri shakllantirish kerak. O'shanda soliq organi keyin sekin-sekin nima qilish kerak, qanday qilish kerak deb o'zi keyin o'ylay boshlaydi. Agar baza bo'lmasa hech nima qila olmaydi. Shuhrat Atipov, gazeta O'z. Почти все вопросы охватили. Хотел бы остановиться еще на нескольких проектах, например, Ассоциация УЗЭР-Техсануат получила льготы, и ее члены получили льготы и преференции до 20%. Хотелось бы узнать, как это скажется на ценах для конечного потребителя, потому что мы до сих пор покупаем ту же продукцию, которая производится в Узбекистане, за рубежом дешевле, чем в самом Узбекистане. Почему так происходит? А вот новая мера, которая принята недавно, даст ли какой-то результат, или опять цены будут расти? Этот момент. И вот недавно еще пока это еще проект, слава богу, потому что Ушчам Санат также хочет получить льготы, также хочет, так сказать, повысить пошлины. Как вы на это смотрите со стороны Минфина, ГНК? И еще один момент по поводу индивидуальных льгот. Постановление президента 2018 года, 2019 запрещено давать индивидуальные льготы только в самых исключительных случаях, но некоторые предприятия до сих пор их получают. Например, недавно выходил проект цементного завода в Арийском районе. Это постановление Кабмина, Кабмин не имеет права, но все равно проект это есть. А еще ликероводочный завод также получил. Его убрали, да? Да. Его там льгот нету, ликероводочный. Это проекты. Я первый вопрос по пошлинам. Эльтехсанат и по обувь. Пошлина – это инструмент. Все мы должны понимать, да? Эльтехсанат мы тоже дали освобождение по пошлинам при импорте. То есть мы там не вводили на какую-то другую продукцию какие-то пошлины, мы говорили для нас. Но там мы дали ценовую преференцию. Это хорошо или плохо? В любой стране это есть. Это говорит о том, что если я хочу кого-то развивать у себя внутри, я должен дать ему возможность у него купить. Кто-то субсидирует. Если вы спросите, например, в Штатах очень сильно субсидируют самого бизнеса. Это субсидируется и в Европе, и даже у наших соседей. То есть это делается для того, чтобы я смог зайти на ваш рынок. Если вы спросите у больших экспертов, они скажут, рынок Узбекистана для крупной корпорации – это абсолютно ничего. То есть они могут так демпингнуть, что мы наше производство просто встанет. То есть если мы сейчас скажем, да, наши ликеробулочные заводы, там, например, тот же самый в Ташкенте, он хороший,
Если 4 завода в России захотят дип-пигмент, они просто дип-пигмент, но это не будет стоить. Поэтому вводится специальный таможенный барьер. Эта практика впервые была применена для LTF самого, 20%. Такой практики не было. Мы закон сейчас новую редакцию готовим по государственным закупкам. Это и будет касаться именно госпредприятий, которые будут участвовать. Если появляется некая компания, которая хочет поставить иностранное на 20% дешевле, чем то, что производится у нас, это конкурентные цены, то я думаю, могу, я вправе отдать предпочтение этой компании. Я не обязан, я могу отдать. То есть там опять-таки будет фактор качества, сроков службы, сроков оплаты, сроков доставки и так далее. То есть это могу. Что касается обуви, это вопрос еще, как вы знаете, он еще висит, он еще обсуждается. Это палка о двух концах. Палка о двух концах. То есть он уже трижды перевешивался, и поэтому я сейчас не могу что-то сказать, каким он будет в конечном итоге. Все сейчас работают, все обсуждают. Но это опять-таки палка о двух концах. Чего мы хотим? Чего мы хотим? Мы хотим, чтобы наш отечественный производитель начал работать, или мы хотим какой-то контрабанд. Это должна быть какая-то золотая середина, и мы над этим работаем. Я думаю, что МВТ и Парамчан Парамзал тоже над этим работают. А третий вопрос касался... Индивидуальные льготы. Индивидуальные льготы. Что касается индивидуальных льгот, если вы обратили внимание, их было года два назад очень много. Год назад они сократили. Сейчас эти льготы уходят без НДС. То есть мы говорим, НДС всегда нейтральный налог. Мы стараемся не вносить предложение, чтобы давать по НДС работать. Есть вещи, по которым надо поддержать иностранных инвесторов. Бывают такие случаи, когда мы предлагаем какие-то определенные наборы инструментов. А там в другой стране кто-то говорит, пока ты не освоишь свои инвестиции, ты ничего не будешь платить. В некоторых странах говорят, инвесторы интересуют только две вещи. Прибыль и срок, когда он эту прибыль может получить. Все, его больше ничего не интересует. Вот люди, которые жили за границей, они это прекрасно понимают. Его не важно, как считается НДС, ему не важно, какая ставка. Ему важно, какая прибыль у меня будет, сколько я с этой прибыли буду платить налогов и как я могу эту прибыль вытащить из этой страны. Есть ли конвертация, есть ли защита моей частной собственности и так далее. То есть все остальное его редко чем интересует. И там есть общая философия по предоставлению льгот. Мы сейчас к этому идем. Мы упорядочим. Это первый шаг по упорядочению льгот. То есть мы начали упорядочить с НДС, который является цепочкой. Потом пойдет, например, мы предлагаем, например, не давать льготы, да, например, по земле, по имуществу, по воде местным органам власти. Это предлагается в проекте. Они их что-нибудь так и так не дают. Если вы подумали, они говорят, зачем, кому, почему, это непрозрачно, это неэффективно. А в других странах это оказывается проще. Они говорят, хочешь льготу, да, ты платежеспособный, да, платежеспособный. Ты в тяжелом финансовом положении. Вот тебе льгота, но она будет платная. То есть ты за нее будешь платить. За эту льготу. Проценты будешь платить, и это нормально. Одновременно мы рассматриваем другой вопрос, что мы тоже будем как-то по-другому относиться к деньгам налогоплательщиков. Забрали неправомерно, мы должны заплатить. Ему тоже пень. Это аналогично. Арак вино заводы бойчи салык органларда мен бир салык сорсам, бу ерде фақатгина боч тўловидан озод эмас, балки умуман тўлалигича салык имтиёзларига эга ва салык имтиёзлардан ташқари яна преференсиялари ҳам бор алоҳида буни ҳозир. Умумий қилаётганда заводни ҳали қурилмаган завод ҳеч қандай тўловларсиз катта преференсиялар билан қурилияпти. Темир йўллар бўлаётганмиз? Ҳа, там пока имтиёз ёқ. Проектда, лекин шунда қўйганда, тўлалигича солиқ имтиёзлари ҳам бер. Йа, биз солиқ қўмитаси категоричный ҳаммасини такрор бердик. Йо, мен айтмоқчи бўлган саволим нимадан иборат? Мана шунақа имтиёзлар, шунақа даражада преференсиялар кўрилаётган лоиҳа сифатида кўрилаётган бўлса, таклиф берилган бу заводда qanaqa ijtimoiy ahamiyati yuqoriki, bozorda defitsitmi, alkogol yetishmayaptimi yoki nima ijtimoiy ahamiyati yuqori bu tovarni shunaqa darajada imtiyoz berilishi kerak bunga. Agar investitsiyani olib kirishimiz uchun faqatgina Rossiyadan o'sha seriyani chiqaramiz desa, bizda bitta narsa o'rganib qo'yganda, shu bitta qaysidir qaror bor, shu qaror bo'yicha imtiyoz berganmi? Shu imtiyozlarni shunga berish kerak degan fikr bor-da. Yana na hisob-kitoblarda bu imtiyoz nima uchun beriladi, nima beradi, qanday beradi degan savollarga bizda ham juda e'tiroz ko'p. Masalan, o'sha kiritadigan hujjatlarni tayyorlaydigan, kiritadigan organlarga nisbatan juda e'tirozlar ko'p. Chunki nima uchun buni kiriting desa, ha, mana bunga bergan, manga ham boshqa deydi. Shunga o'xshaganda, yana biz maksimal hozir birinchi navbatda individual ligotalarni, umuman individual imtiyozlarni umuman kiritmasak, endi to'g'ri qiyin bo'lyapti bizga ham, umuman Moliya vazirligi ham, Iqtisodiyot vazirligi ham, umuman Soliq qo'mitasiga ham, chunki o'rgatish qiyin bo'lyapti. Umuman tayyorlayotgan o'sha hujjatlarni kiritayotgan o'sha vazirlik idoralarida o'rgatish qiyin bo'lyapti.
И мавлиямага биз буни удасдан чиқамиз, мана шу йилдан оғигача, энди қийин бўлса ҳам, чунки илоҷи йўқ, барқарор ровожланиш учун ҳамага бир хил шарт-шароит яратиш керак. Шунинг учун мавлиямага биз алоҳида қарор киртдик, қачон имтиёзлар бериш мумкин бўлди. Qachon berish mumkin bo'ldi? Shuni bir tartibga soladigan bir manimcha qarorni tayyorlandi. Bu bundan keyingi etapdagi u qaror kiradi. Shunda manimcha shu bilan agar bir tartibga solib bo'lsa, bu ham yaxshi nima bo'lardi? Imkoniyat bo'lardi. Qo'shimcha savolim nimadan boradi? Imindan chunki kecha o'sha e'lon qilingan kundan boshlab bu hokimasi keng bo'lib ketdi buni. Nimaga aynan alohida nazoratda investitsiyani jalb qilish uchungina shunaqa katta imtiyoz berilganmi yo? Chunki imtiyozlar faqat bitta ma'noda qaraladi, ijtimoiy jihatiga qaraladi imtiyoz faqat. Aroq vino zavodini qanaqa ijtimoiy muhim ahamiyati bordi, bozorda defitsit tovarni nima ma'nosida ko'rilmaydi, shuni tushunmadi hech kim. Sal munosabat bildira olasizmi? Nima uchun umumiy soliq imtiyozlari juda katta berilgan? Endi ijtimoiy ahamiyati ko'rinib tursa, umuman hech qanaqasi ijtimoiy ahamiyatga ega emas u. Endi bilmayman buni kim kiritayotgan ulardan manimcha so'rasa to'g'ri bo'ladi. Bizda ham e'tiroz bor, umuman hech qanaqasiga ularga imtiyoz bermas. Nima ishchi bo'yicha ani ujo brali bo'ldi. Bugungi versiyasida ujo bu punkt boshqa.